Assalomu alaykum aziz do'stlar. M Factor sonining 8-chi 8 kontakt ko'rsatuvining 8-chi soni efirda. Xudo xolasa sizlar bilan birgalikda. Bugungi mehmonimiz, ko'rsatuvimiz mehmoni Habibulloh akamiz, do'stimiz. Marketing sohasida erishgan yutuqlar bilan o'rtoqlashadi, xudo xolasa. Bunda Shuhrat akam yordam beradi, bilalikda olib boramiz, xudo xolasa. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, sog' bo'linglar. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Shu qisqacha o'zingiz haqingizda qanaqa qilib marketingga kirgansiz? Qanaqa qilib shu bosib o'tgan yo'llaringizni bir aytib bersangiz. Marketingga kirib kelishim maqsadli bo'lgan. Ya'ni yoshligimdan shu narsaga intilib harakat qilib yashaganmiz, chunki dadajonim iqtisodiyot fanlari bo'yicha ayniqsa shu xalqaro marketingdagi aspektlar bo'yicha dars berganlar. Shuning uchun ham bizi yoshligimizda uyda varoqlab o'tiradigan kitoblarimiz ko'pincha shu marketingga oid kitoblar bo'lardi. Philip Kotler asnovi marketingga, masalan, keyin Ogilvy'ning kitobi bor edi, A reklama degan. O'shalarni rasmlarini tomosha qilish yaxshi ko'rardik. Shularni ko'rib tomosha qilib katta bo'lganmiz. Keyin ham yoshlikda har xil to'garaklarga borganda endi bo'sh vaqt qolmasligi uchun har xil to'garaklar borlardi. Musiqaga, rasm chizishga, qo'shiq aytishga, sportga va hokazo. Shu narsalar bo'lib yig'ilib kelgan. Bir 8-9 sinfimgacha hali bir kim bo'lishimni bilmasdim. Ya'ni tarixda o'qituvchilar, sen tarix yaxshi bilasan, yuridikki kirolaysan, sendan yaxshi advokat chiqadi desa, men bugun advokat bo'laman deb yurardim. Ertasi kuni bitta boshqa o'qituvchisan, yaxshi nutqing ravon, diplomatiyaga o'qishga kirsang, diplomat bo'la olasan, peregovorlarda ustasa bo'lasan, yaxshi bo'ladi. So, diplomat bo'lar ekanman deb bir xayolimda Amerikada diplomat bo'lib yurman deb bir o'zim elchilardek his qorardim. Ke matematika desan, matematikani yaxshi bilasan, sen finansist bo'lishing kerak, bankir bo'lasan, so u boshqacha bo'lib ketardi. Rasm darsida chizmachi bo'lsang, sen arxitektor bo'lasan, shu xullas har xil tarafga ketaverardik. Juda bir yaxshi trening bo'lgan. Maktabimizda Lomonosov universitetida bitiruvchilari psixologiya yo'nalishi bo'yicha kasbga yo'naltirish, ya'ni yoshlarni kasbga yo'naltirish mavzusida trening o'tishgan. Ularning diplom mavzusi shu bo'lgan va interaktiv dars ko'rinishida diplom zashta qilish kerak bo'lgan. Shu baxtimizga shular bizani maktabimizga kelib, 9-G sinfda 49 o'quvchini yig'ib shu dars o'tib berishgan. Endi qolganlar qanaqa ta'sir qolgan bir narsa esla oladimi, esla olmaydimi bilmayman, lekin meni hayotimda juda katta aniqlik kiritib bergan, o'zgartirish qilib bergan hodisa bo'lgan shu kuni. Ya'ni hozir bor endi misol uchun professional treninglarda o'tiladi bu narsa. Nima ish qilsam men maza qilib qilaman, oylikka qaramayman, passionda ehtiroslarim nima uchun, hayotda maqsadim nima degan joylarda hammasini yozib chiqib, formula asosida aniq bo'lganki, bir uchta soha qolgan. Mana shu musiqaga qiziqishim, rasm chizishga qiziqishim va hokazo narsalar aytishganki, agar sen ko'proq kreativ sohani qiziqtirayotgan bo'lsa, sen arxitektura va dizaynga topshirgin. U yerda ham kreativlik kerak, ham aniqlik kerak. O'sha tarafga harakat qilsang bo'ladi. Perspektiva bunaqa. Agar yo'q, ikkalasini ham balansda olib borishim kerak. U ham, bu ham menga qiziq desang, mana marketing bor. Agar yo'q, kreativ uncha qiziqmasman, aniqroq fanlarga qarab harakatlanaman desang, mana bu yerda senga ko'proq moliya to'g'ri kelar ekan. Degan shu uchta yo'nalish tanlab berishganda, shu uchalasini orasidan marketing menga shundoq bir yonib turgandek ko'ringan. Menga juda katta yordam bo'lgan bu asli. Shundan keyin marketingda o'qirkanman endi bu yog'iga. Shu bilan hayotimni bog'layman, aniqlab oldim endi. Ham musiqa bilan maza qilib shug'ullanaman, ham rasm chizaman, ham sportim bilan ham shug'ullanaveraman, ham nutqimni ham gapiraveraman, chunki marketing baribir taqdimot qilish, odamlar bilan murosa qilish degan joyi bor. O'sha narsalarni hammasini ko'rib ochilgan, o'sha sohada rivojlanishim kerak ekan deb 9-chi sinfda niyat qilib, keyin shu 10-11 sinfda astoydil ya'ni o'qishga tayyorlanib, universitetga o'qishga kirib, 1-chi kursdan boshlab shu universitetimiz iqtisodiyot universiteti bizdan o'z yosh katta talabalar bilan gaplashib, ular bilan konkurslarda qatnashib, olimpiadada prezident stipendiyalariga ishtirok etib, shunaqa qilib mana shu kundagacha keldik.
Üniversitede kızıl diplom bilen bitirdik. Tağa şükür, prezident stipendiyası bilen. Uşa üniversitede paytada cami iki kanaka konkursla bosa, korrektanla olu bosa, marketinge ait mi, baş kasımı. Astaydıl hamasiga qarash harakat qilardik, qatnashishga, o'rinlar olishga, bu narsaga erishishga harakat qilardik. Shunaqa bo'lgan xullas. Siz ham shu. A marketingga qanaqa kirgansiz? Shu marketingni nimadan boshlagansiz yoki qaysi korxonadan boshlagansiz? Probni nimadan boshlagansiz? Probni birinchi kursda bo'lgan. Bu ham bir omad, bu ham bir omad. Birinchi kursga kirganimizda o'sha paytda Fango degan ichimlik bo'lardi, bilsangiz. Şu Fango'da prestavitiller gelişken, adaşmasam ki Splash'tan gelişken prestavitiller. Marketing fakültetindeki camiki talebelerini yığışken, bir katta konferansı vardı. İçişken ki bize yenge içimli işlep çıkaramız. Uşanı marketing stratejisini kim kıber olsa, ulanı anıqıge çakıramız. Nimege? İnternşipki çakıramız. Birgi işliyimiz. Sılaniyem fikirliyle kere, gayele kere digende ulan prezentatsiya qilib berishgan nimalardan iborat bo'lish kerak. Marketing strategiya, byudjet qanaqa taqsimlanadi, shu narsalar o'tirib, mana shu hali endi birinchi kurs boshlandi. Hali 3-4 ta dars hali o'tgani yo'q, marketingga kirish degan narsa ham hali yo'q-da. Lekin boshimizga shuncha narsa shunda paydo bo'lib qolgan. O'zi u yoqda 3-4 kurslar kirish kerak bo'lgan. Akalar bilan qo'shilib kirganman men ham. O'shani ko'rganimdan keyin men uchun shunday dastur chiqqandi. Nimaga qarab harakatlanishim kerak, nimalarni bilishim kerak deb. O'shanda aniq bo'lgan menga. Keyin shu atrofda mana agar ko'rib turgan bo'lsalar, ularga kattakon rahmat. Salom yetkazasizlar, Otabek aka. O'sha payt hali universitetni bitirmagandilar. Web marketing degan agentstvolari bo'lardi. Ukshining oldlariga borib, Otabek aka hozir OLX'da top menejerlardan biri. Otabek aka, men mana shunaqa marketingga o'qishga kirdim. Bu yoqda dizaynni bilish kerak ekan, boshqa narsalarni bilish kerak ekan. Men qo'limdan hali hech narsa kelmaydi, lekin yaxshi rasm chizaman. Nima qilsam bo'ladi? Shu nima yordamim tegadi sizlarga? Ish o'rganing. Deganda keyin aytganlarki, ha, bir logotip chizish kerak. Batuta Travel degan aniq edi. Tur agentstvo edi. Birinchi menda brief shu bo'lgan. Logotip chizish uchun shu Batuta Travel da briefini berishgan. Uyga borganman, bir chiroyli qilib rasm chizib aniqiga olib kelganman. Keyin olib keldim, ko'rsatdim. Mana logotip chizdim desa, nima bu dedilar? Mana logotip chizdim desam, bu qog'ozi bu dedilar. Web marketing degani elektronniga o'tish kerak bu degani. Chizing buni Photoshopdan, boshqa narsadan chizing dedi. Uyga keldim, o'sha kuni Photoshop degan so'zni eshitdim, lekin nimaligini bilmayman. Bu nechinchi yilda bo'lgan narsa? Bu shu bir 2008-2009 mana shu atrofda. Uyga keldim, kompyuterni ochdim, Photoshop deb qidirdim, yo'q shu narsa. Kompyuter o'zida yo'q. Keyin Paint bor. Paint olib, Paintda chizishga harakat qilganman, keyin Otabek aka nimagadir o'xshamayapti. Nimada chizyapsiz? Ha, men ham narsa chizaman. Yo, to'xtang. Hatto kurslar bor. Onlayn kurslar, internetga ulaning. Keyin o'rganasiz, dedilar-da, yo'nalish berdilar. Biz mahallamizda internet yo'q edi. Ha. Umuman internet yo'q edi. Kabel degan narsa nima? Faqat ADSL'dan ulanardik. Tezligi juda ham past. Keyin borib, shu stipendiyani hammasini berib, Evoga borib, anaqa olib kelganman, madem. O'sha payt eng qimmat internet Evo deydi. O'shani olib kelganmiz, xullas 2 kunda tugagan. 2 kunda lekin kerakli silkalarni topib, shularni o'qib, keyin o'rganishni boshlaganman. Adashmasam, yo 2 oyda yo 3 oyda shu bazaviy kurs Photoshop bo'yicha, Corel Draw bo'yicha, keyin yana nimalar bor edi? Adobe Audition bor edi. Shu Adobe produktlarini 4-5 tasini o'rganib chiqdim. O'sha payt Corel popularniroq edi Illustratordan ko'ra. Shuning uchun Corel'ni ham o'rgangan edim. Birinchi shundan boshlangan. Keyin birinchi kursni tugatish arafasida edi. Universitetda Kamolot radiosini tashkil qilish bo'yicha tashabbuslar bilan chiqib ana qilishdi. Shahrizod Shokirov ko'rib turgan bo'lsa, alangali salom kishiga ham, kursdoshim, u kishini suxandonlikka moyilligi juda ham baland edi. So'zlari ravon edi.
bize bazı paytda telefon qilib o'qituvchilar bilan rozigrish ham qilishardi. Ya'ni sizga oriyaddon odammi, vodiy sadosidanmi telefon qo'yamiz, talabalaringiz sizning nomeringizni berishdi, tabriklaringiz, qutlovlaringizni kutib qolamiz deb radioda qanaqa ohangda gapirilsa, shunaqa ohangda gapirardi-da, prank qilardi shunaqa. O'qituvchilar bir salomni aytib, o'zi yaxshi bo'ldi deb biladi, maqtashardi-da, keyin kulgi-kulgi bo'lib yurardi. Shu bilan keyin radioga chaqirdik. Bordik, o'rgandik. Montaj qilishga odam kerak. Endi iqtisodiyot universitetida unaqa sohani biladigan odam yo'q. Men o'rganaman dedim. Bordik Milliy universitetdagi bolalar, o'sha Adobe Auditionni keyin yana qo'shimcha narsalarni o'rgatishdi. Keyin Zuka montaj boshlandi. Zuka montaj qilib, har kuni kechpayt ovozlarni yozib matnlarni yozib, qo'shiqlarni, svotkalarni qilib, bir yarim soat, bir soatli efir qilardik-da, ertasi kunga tayyorlab ketardik. Keyin ertasi kuni yana shunaqa, xullas, meni ham Toshkentda yashashimga qaramasdan asosiy vaqtim talabalar yotoqxonasida o'tardi. Shunaqa qilib, bolalar bilan qiziqib, ya'ni o'sha birinchi kursda, birinchi konferensiyada ishlab turgan amaliy marketologlar bergan dasturi men uchun nima bo'lgandi? Shablon bo'lgan. O'sha shablonni nimalar qilishim kerak ekan deb o'zimga ro'yxat qilib, reklama agentligiga borib, har xil tajribasi bor odamlardan, masalan, Hasan akani ham oldilari ko'p borardik. Ustoz, o'rgating. Bizga ham mana sizlarga o'xshab ana qilishimiz kerak deb shu 2009-2010 yilda ularni ham universitetga chaqirardik kutubxonalarga. Book Cafe'ni student versiyasi edi. 4-ta 5-ta talaba bir bo'lib kitob o'qirdik-da, keyin bir-birimizga gapirib berib prezentatsiyalar qilganimizda ustozlarni ham chaqirardik. Sizlar ham bir eshitinglar, agar noto'g'ri bo'lsa, hey deb qo'yasizlar. Biz shunaqa qilib, xullas, universitet o'qib yurgan paytimizda har xil volontyorskiy proyektlarga qatnashib, mana kelajak ovozi bor edi u payt, kamolot bor edi. Ularning hammasida ishlash uchun imkoniyatlar katta edi. Nimadir qo'lingizdan kelsa ko'rsatishga shans bor edi. O'sha narsalarni hammasiga qatnashib harakat qilardik. Ofitsial hech qatti ishlamaganman universitetni bitirganimgacha, lekin bir nechta proyektlarda qatnashganmiz. Professional tajriba olishimiz mumkin bo'lgan hamma joyda bordik. Shunaqa yig'ilgan xullas portfolio. U marketing nima bo'lgan? Kelgan, kelishgan, o'sha mana shu narsalar bo'yicha marketing strategiya qilib bering deyishgan. Ha, qilganmiz. Ha, qilganmiz. Marketing strategiyasini 4-chi kurs talabalari bilan qo'shilib, ularning komandasida qilganmiz. Yillik byudjet qanaqa tuzilishini o'shanda o'rganganman. ATL, BTL, men hali universitetda biror dars o'rganganim yo'q, lekin уже ichida o'tirib turib bilardim. 4-chi kursdagi, 3-chi kursdagi bolalar endi baribir bilim kuchli. Ulardan o'rganib, chiqib zashta qilganmiz. Adashmasam, yo'q, 2-chi, yo'q, 1-chi o'rin olgandik o'shanda, anaqamiz bo'yicha. Keyin endi men hali universitetda yetarlicha nima bo'lmaganligi uchun internshipga bormaganman. Lekin 3-4-dagi bolalarni olishgan. Nimalar bo'lgan o'sha siz aytgan strategiyada nimalarni qilib berish talab qilingan masalada? U yerda anaqa bo'lgan, kreativni chast bo'lgan, ya'ni yangi suvni qanaqa qilib olib kiramiz bozorga, odamlar bilan qanaqa tanishtiramiz. Ketma-ketlikda kommunikatsiya strategiyasi qanaqa bo'lishi kerak, asosiy ideyani nima deb olamiz, o'shani atrofida keyin qolgan ETL, BTL aksiyalarini yozib berishimiz kerak bo'lgan. ETL shu agar masta uchun umumiy ovoz qilib, reklama qilib, u haqida ma'lumot berish bo'ladigan bo'lsa, BTLda o'sha targ'ov tochkalarda, aptekalarda qanaqa degustatsiyalar qilamizmi, sport o'yinlari qilamizmi, keyin ularni nimasi bor edi, splashda sport qadog'i bor edi. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib qilishgandi o'shanda. Sport cap bor-u. Sport cap. O'sha capli birinchi suv chiqqan edi-da, o'sha narsalarda qanaqa qadamlar qilamiz deb. Endi men hozir har bitta bo'lim bo'yicha uncha esimda qolmagan, lekin shu ko'zim oldi ketmaydi, o'sha yillik byudjetni shabloni Excelda bo'lingan konkret ETL, BTL, PR nima yoki pressa borida atzenni jurnal, magazin, gazeta qilingan i trade aksiya shunda chizib qo'yilgan, plan prodaji yoki keyin marketing doli, har bitta kanali dolasi, ro'y hisoblashlar, hamma formulalari bor edi xullas. O'sha shunda ko'zim oldida qolgandi. Ha, sir.
Keyin u o'qishni bitirganingizdan keyin mana loyihalarda qatnashdingiz. Birinchi ish faoliyatingiz qayerda boshlagansiz? Ofitsial ish faoliyatingiz. Birinchi kursni bitirganda iqtisodiyot universitetida tomonidan nima bo'ldi? Hindistonda ICCR scholarship yutdik. Birinchi kursni tamomlab, Hindistonda 1 yil o'qishga imkoniyat bo'ldi. U yoqqa bordik. U yerda Amerikadagi Parsons akademiyasini nimasi bor edi? Filiali bor edi, Academy of Applied Arts degan. Ularda ko'proq visual merchandising, i shu neuromarketing azgina shu anaqasi bor edi, ya'ni iste'molchini xulq-atvorini, uni behavior o'rganish bo'yicha. U yerda shu optimiz mallda bo'lgan, do'konlarda bo'lgan, o'sha qana qilib do'konda merchandising to'g'ri qilish kerak, uchburchak zonani, mapping, nima deydi, iste'molchini xaritasini chizib berishimiz kerak bo'lgan. Keyin kreativni vykladka, kachetni vykladka, kalichetni vykladkalar nima, o'sha narsalarni praktikada ishlatardik. U yoqdan kelganimdan keyin, 1 yildan keyin qaytib keldim. Kelajak ovozida bo'lgan asosiy praktika. Kelajak ovozini loyihalari ko'p edi. O'sha loyihalarda 3-4 tasida parallel qatnashardik. U yoqda bo'ladigan hamma proyektlarda qo'limizdan kelgancha harakat qilardik. Masalan, flyerlarni dizayn qilish kerak bo'ladimi? Yoki tashqi reklamada qilinadigan ishlar bo'ladimi? Gazetalarni verstkasimi? Shunaqa narsalarda har doim qatnashib yurardik. Men ko'rsatuv muxlislariga aytib o'tmoqchi edim. Ko'rsatuvni podelitsa qilib nima qilsanglar, keyingi yaxshi-yaxshi komment egalariga Dex korxonasidan ruchka ijdemliklar o'zlarining ismlari bilan hadya qilamiz, xudo xolasa. Shuning uchun bo'shashmaysizlar degan umiddamiz. Xo'p, Habibulloh aka, mana aytayotganingizdek, marketing korxona uchun kerakmi hozirgi holatda, kerak emasmi? Masalan, mana endi boshlayotgan korxonalar bor-da. O'shular uchun kerakmi, kerak emasmi marketing? O'z marketing nima o'zi sizning aniqingizda, tushunchingizda? Rahmat savol uchun. Hozir ko'pchilik marketing deganda nimagadir SMM uchun qolishadigan bo'lib qolishdi. Marketing u nima deydi, hali korxona tashkil qilinishidan oldin qilinadigan bosqichlarni ichiga oladi. Men uchun marketing bu birinchi navbatda iste'molchini o'rganish. Iste'molchini ehtiyojlari bor va ba'zi ehtiyojlari bor, uni borligini o'zi ham bilmaydi. Ya'ni yashirincha ehtiyojlar deyiladi, ularni odam raskrivas qilish kerak. Masalan, hozir yana banalni bo'lishi mumkin bu narsa. Apple chiqishidan oldin sensorli telefonlar bo'lgan Nokia'da. Lekin Nokia'nın marketologları onu oxirigacha ko'rsatib berib, "Sani ehtiyojing bor shu sensor ishlatishga" degan narsani urg'u bera olmagan-da. O'sha agar esingizda bo'lsa, shu Steve Jobs birinchi chiqib qilgan nutqida ular birinchi nimani yaratadi? iPod yaratadi. O'sha iPodni nima qilgandan keyin "Sani qo'lingda" deydi, "ham playering bor, lekin endi" deydi, "bu kam. Bu playerdan telefon qilishing mumkin. Bu playerdan internetga kirishing mumkin. Ani telefoningni olib tasha, ani kompyuteringni olib tasha. iPodni o'zi bajarib beradi hammasini" deb turib, "sandi hammasini bitta joyda jamlashga ehtiyoj bor" deb turib, yangi ehtiyoj yaratib, etalon qo'yadi. O'sha yildan boshlab mobil biznesda juda katta revolyutsiya bo'ladi, to'g'rimi? O'shandan keyin hamma eslaydi bu nimani, think different deb boshlab, ana nimalar qilib, ana sanga deb turib, o'sha haligacha men o'sha qora vadalaska jinsida chiqib, shu iPodni ko'tarib, bunda yana telefon qilishim mumkin. Endi internetga ham kirishim mumkin deb birinchi iPhone'ni prezentatsiyasini qiladi. Endi men nima demoqchiman? Iste'molchilarda bizda mana hozirgi holatda bozorga mundoq qaraydigan bo'lsak, nima yaxshi sotilayotgan bo'lsa, bozori chaqqon bo'lsa, mana shu ish qilishim kerak ekan deb kirib ketishadi. Balki bu bozor to'lib bo'lgandir. Balki iste'molchilar yetarlicha qoniqish olayotgandir. Demak, o'sha mahsulotni agar shu sizga yoqayotgan bo'lsa, o'rganingchi, qanaqa kamchiliklari bor, balki undan yaxshiroq qilish imkoni bordir, qanaqadir qo'shimcha qilib. Chunki har doim ham xuddi o'shani boshqatdan qilib berish o'zi yechim bo'lmaydi. O'sha o'rganish bosqichlari hammasi marketing. User insightlar deyiladi, ya'ni iste'molchini fikrlari bor, u narsalarni yig'ib, ulardan xulosa qilish ham marketing. U xulosa qilganingizdan keyin
bitta zo'r narsa bordi endi, men analiz juda yaxshi ko'raman. Iste'molchining analizini qilib, user insight'larini o'rganganingizdan keyin elaydan o'tkizib, filtr qilib boshlaysiz. Biznesingizga to'g'ri keladigan joylarini, tepada qolgan narsa bor-ku. O'sha biznesingizga juda katta yechim beradi. Bu biznes ideya deyiladi-da. Ya'ni shu ideya mana user insight'lar keldi, masalan, biror produktni misolda oladigan bo'lsak, mana hozir ishlayotgan masalan misolda olaylik. Suvdami? Da. Chortoq suvida men boshida qatnashmaganman, shuning uchun men u yoqda boshida unaqa katta bir proyekt bo'lgan deb nima qilib ayta olmayman. Lekin men o'zim chortoqqa kirganimda o'rgangan narsam nima bo'ldi? Mahsulotni o'zi nima? Bu nimaga yordam beradi? Buni unikal taraflari nima qolganlardan? Chunki bu shunchaki qimmat suv deb sotib bo'lmaydi. Yo bo'lmasam o'sha paytda misolida hisoblaydigan bo'lsak, oddiy ichimlik suvi bor edi. Ve shifobaxsh suvlar bor edi. O'rtada shifobaxsh ichimlik suvlari kategoriyasi yo'q edi. Ya'ni oddiy suvlar 1.5 gramgacha mineralli, 1 litr suvda shifobaxsh suvlar 10 va 10 dan yuqori bo'ladi. Uni o'rtasi shifobaxsh ichimlik suvlari bo'ladi. Endi odamlarda o'sha payt daje nima ham yo'q edi, tushuncha ham yo'q edi bu kategoriya borligi to'g'risida. Ular faqatgina shu Gidralife bo'lsin, Nestle bo'lsin, Mantel bo'lsin, o'shalarni olib o'rganishgan va uni 1.5 litri aytaylik 2000 so'm bo'lishiga rozi bo'lishgan. Endi bu shu narsa ekan. Endi bitta chortoq paydo bo'ldi, u shisha idishda, yashil idishda, O'zbekistondan chiqdi-da 7000 so'm. Nimaga u 6 barobar farqi bor? Nima uchun biz bu narsaga pul to'lashimiz kerak degan odamlarda nima boshlandi? Savol boshlandi. Keyin men suvni o'zini o'rganishni boshladim. Suvni o'rganishni boshlaganimizda bizda balneolog vrachimiz borlar, ya'ni chortoq mineral suvini ishlab chiqarish komandasining ichida vrachlar ham bor. Va u vrachlar bilan gaplashib nima qilganimizda suv shu 1948-yilda ochilgan gastroenterologiyada, endokrinologiyada, ginekologiyada foydasi bor ekanligi yillar davomida tasdiqlab kelingan. Bularda professor vrachlar, professorlar yo'qlagan, akademik bo'lgan, de shu hamma narsa kelib turibdi-da, shu bitta mahsulot holida turibdi. Uni ketida shuncha bagaj bor, lekin uni iste'molchiga hali yetib borgani yo'q, hali yetib borgani yo'q. Men shundan boshlaganman. Ya'ni agar tovar tayyor bo'lgan bo'lsa, marketingda avval tovarning kuchli taraflarini o'rganasiz, keyin o'shalarni bitta-bitta chiqarishni boshlaysiz. Agar hali tovar bo'lmasa, bu eng yaxshi variant men uchun. Avval iste'molchini o'rganasiz-da, unga kerak bo'lgan narsalarni saralab turib, o'shanga mos tovarni chiqarib berasiz. Mana shu protsess boshida qilinadigan juda qiyin, mashaqqatli, uzoq vaqt talab qiladigan, aniqlik talab qiladigan protsess, mana shu marketing. Otta marketingda xato o'lchash ham mumkinmi siz aytayotgandek, analiz qildingiz, lekin analiz xato bo'ldi. Juda katta vaqt bo'ldi. Otta, например, siz aytayotganingizdek, bitta biznesni yo'lga qo'yasiz, marketing o'lchovini hisobida. Siz otta, например, xato qilib qo'yish haqqingiz yo'q degan joyda. Chunki million dollarlar vaqt qilish mumkin bu biznesga yoki siz aytayotgan marketing xarajatlariga. Shu holatda shunaqa qilingan xatolaringizdan bormi shunaqa xatolar? Buni endi xato deb qanaqa desa bo'ladi. Meni o'zimda misol uchun hozir sizga qanaqadir misol bera olmasligim mumkin, lekin dunyoda etalon nimalar bor, xatolar bor. Masalan, Ford kompaniyasida mana Fordning strategiyasini biladiganlarda shu kitoblari bor, o'qib ana qilishsa, Ford faqat bir tipdagi avtomobil ishlab chiqarishni yaxshi ko'radi. Boshida faqat bir xil shtampovka qiladi, chunki undan boshqa ishlab chiqaruvchi yo'q. Ya'ni u monopol, xohlagancha ishlab chiqaradi. Boshqacha rang ishlab chiqaraylik xo'jayin deysa, nimalariga qarab etgan, mijozlariga qarab. Siz istalgan rangni tanlashingiz mumkin, agar u faqat qora bo'lsa. Deb shunaqa qilib javob ham berganda, keyin uni nevarasiga biznes qoladi. O'sha paytda bular juda katta bir reklamni anaqa qilishadi, то есть marketing исследование qilishadi. Iste'molchilardan feedbacklarni yig'ib, user insight'larni olib, bitta mashina qilishadi. Adashmasam, Elis, yo Eclipse. Kalasidan bittasi u provalga uchraydi-da. U mashinani hech kim sota olmaydi. Keyin buni insight'lardan kelib chiqib qiluvdik. Sizlar o'zingizlar qatnashuvdinglar.
nimaga olmayapsizlar desa, endi bunchalik ham bo'lishi mumkin emas-u deganda, to есть shunchalik darajada u yaqinki unga o'zini xohlayotgan hamma narsasi bordi, undan yana sal ko'proqini xohlaydi. Shuning uchun ham bu yerda isledovaniya nima kerak, xulosa qilish uchun, ya'ni unga tayanish uchun, ya'ni shunchaki ishonib qo'yish uchun kerak emas, u baza bo'yicha turish kerak. Va shu joyda Steve Jobs yanapti gapi bor. İstemolchi hal oxirigacha o'zini nima xohlayotganligini bilmaydi. U anketa o'tkazayotgan paytida menga aytaylik to'rburchak bosh kiyim yoqadi deb yozishi mumkin. Tasavvur qilib ko'radi, to'rburchak bosh kiyim qanaqa turar ekan, prikolno deydi-da, to'rburchakni belgilab qo'yadi. Siz o'shani gapiga tayanib turib, to'rburchak bosh kiyimini qiladigan bo'lsangiz, u olmaydi. Chunki u noqulay. Lekin to'rburchak bosh kiyimi yoqadi degani bu aynan to'rburchak qilaylik degani emas, nostandart yechim qila oladigan bo'lsa, demak unga yoqadi degan xulosa qilishimiz kerak. Ya'ni ma'lumotni yig'ish boshqa, uni interpretatsiya qilib o'rganish boshqa-da, ya'ni nostandart fikrlaydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, ularni misol uchun bizda novatorlar deydi. Qanaqa yangi narsa bo'lmasin, birinchi harakat qilib shu narsani olaman deydi. Shu narsa men harakat qilishim kerak, olishim kerak deydi, boradi, oladi. Unaqala bozorda bir 10%, 15% shuning uchun ham mana pre-sale kampaniyalar bor. Shuning uchun ishlaydi. Masalan, bir flagman ishlab chiqarildi, hali ommaga taqdim etilgani yo'q, pre-sale boshlanadi. Pre-sale o'sha novatorlar uchun ishlaydi, chunki hammadan birinchi olish kerak ular, iloji yo'q. Sotuv e'lon qilinishidan oldin pul to'lab qo'yadi, kutadi, biladiki u birinchi bo'lib oladi, hammadan oldin bir tekshirib ko'radi nima ekanligini. Endi qolgan mahsulotlarda masalan, kecha bitta suhbatda shunaqa narsani gaplashuvdik. Odamlarni hozirgi holatda yashab turgan sharoitidan ham kelib chiqadi. Masalan, oddiy mana mebel to'g'risida gaplashuvdik kecha. Bizda hali joy bo'yicha muammo yo'q. Shuning uchun ham bunaqa katta kreslolar olamiz, divanlar olamiz, uyni to'ldirib qo'yamiz. Bizda hali bir har bir kvadratni hisoblash degan narsaga yetib bormadik. Hashamat qancha katta bo'lsa, biz uchun bu norma. Shunchalik nimamizni ko'rsatamiz, to'lagan pulimizga rozi bo'lamiz. Endi Xitoyda shuni teskarisi bo'ldi. Qanchalik kompaktni bo'lsa, mebel uni shunchalik qadr oshiradi. Ya'ni siz uni yoyganingizda yotish uchun joy bo'ladi. Yig'ib qo'ysangiz, o'rtacha bitta divan bo'ladi. Yana ixchamlashtiraman desangiz, bitta kreslo bo'ladi, bir burchakda ko'p joy olmaydi. Yo bo'lmasa, mana shu tumbuchkaning o'zidan 6 ta stul chiqarib olish imkoni bo'ladi. Unga qancha bo'lsa to'laydi bu. Bizda lekin shu ham stulmi deydi-da. Normal stul yo'qmi bir buni odamga o'xshab o'tirmaymizmi deydi-da. O'sha bu ham user insight. Bu narsani o'rganib, tatbiq qiladigan bo'lsak, masalan, nima uchun shu paytgacha hali kirmadi? Chunki hali bozor yo'q, iste'molchi bizni tushunmaydi. O'zbekistonda uni faqat novatorlar olishi mumkin. Bo'ldi, qolganlar unga okay, nimaga kerak bu narsani, qadri yo'q-da u uchun. Xo'p, menda yana savol tug'ilyapti. Mana siz aytyapsiz, marketing isledovaniyada dollar rinka bor. Misol uchun dollar rinkani siz o'lchash jarayonida yoki qanaqa qilib mana shu chortog'ni dollar rinkasini o'lchadingiz? Mana hozir aytyapsiz-ku, 2000 simli suv bor edi, lekin biz o'shanga 7000 simli, 6000 simli suv taklif berdik bozorga. O'shani qanaqa qilib o'lcha oldinglar? Dollar rinkani qanaqa o'lchagansiz yoki qanaqa o'lchaysiz? Yoki qanaqa o'lchasa bo'ladi? Yo'q, uni hozir afsuski, misol uchun hozir bizda nima deydi-ammo katta bir tashkilotlar yo'q. Bir qiziq narsa, O'zbekistonda nechta savdo nuqtasi borligini hozirgacha hech kim bilmaydi. Targ'ovli to'chka nechtaligini bilmaydi. Ha. Masalan, chuma de facto degan informatsion agentlik bor, shu marketing research qilishga asoslangan agentlik. Ular afsuski faqatgina Toshkent bo'yicha reyestr qilishadi. Har 3 yilda isprovleniya bo'ladi, har 5 yilda yangilanadi. Ularni ma'lumotlariga tayanadigan bo'lsak, ular har bitta to'chkaga borib fikser chiqadi. Bu hozir bu oziq-ovqat do'konlarimi, aptekami, xorikami yo'nalishlariga bo'lib sonini sanab reyestr qilib chiqishadi. Bu umumiy do'konlarni bazasi. OKB, общее количество
targ'ovi to'chiq. Endi undan keyin AKB bor, aktiv ishlab turganlar bor. Ya'ni shu joyda biz tovar sotishni boshlasak, uni aktiv qilamiz va nima kiramiz. Mana ko'p hozir CRM tizimlari bor. Savdo vakillari uchun ishni osonlashtiradi. Ularda ham hammasida ham AKB yo'q. Ular keladi, pa faktu shu joy ishlasa qo'shadi, ishlamasa qo'shmaydi, ketaveradi. Ya'ni bizda har doim ham ochiq ma'lumot bo'lmaydi. Ya'ni hozir masalan Toshkentda 1000 ta do'kon bor edi. O'sha 1000 ta do'konni 800 tasini ishlatgan ekanmiz, hali yana 200 ta do'konni egallamaganmiz. Unga qachon yetamiz degan savol qo'yiladi keyin adil prodajga. Adil prodaj keyin bu narsani yana pedalit qilishni boshlashadi. Keyin o'rtacha sotuv nimasi bor? Bazasi, har bitta do'konning o'rtacha sotuvi bor. O'sha narsadan bitta ko'paytirsangiz, bozor hajmi chiqadi. Chortoq bo'yicha va har bitta tovar o'zini sotilish darajasiga qaratgan bo'lsangiz, boshqalarini ham bitta hisoblab chiqarsangiz bo'ladi. Keyin yana ofitsial ma'lumotlar bor, rasmiy. Bojxona ma'lumotlari bor. Statistikani ma'lumotlari bor, umumiy sotuv bo'yicha ma'lumotlar bor. O'sha ma'lumotlarni ham o'rganish paytida ko'rsangiz bo'ladiki, qaraq qilib bozorni sig'imini o'lchasa bo'ladi. Keyin har yili mana O'zbekistonda buni mustaqil tashkilotlar qilishadi. O'zlarini xos tadqiqotlari bor. Ya'ni har bir do'kon bilan gaplashib, o'rtacha sotuvlarini hisoblab, yozib yurishadi. Bu reallikdan farq qiladi, albatta farq qiladi. Birga bir topish har doim qiyin, lekin agentlik qanchalik chuqur ketsa, qanchalik chuqur o'rgansa, o'sha tafovut shunchalik kamayaveradi. 10%, 15% adashish norma hisoblanadi endi nimada? Isledovaniya qilganingizda. Lekin 15% dan oshiq bo'lib ketadigan bo'lsa, siz ham xato qilishki shansingiz shuncha katta bo'laveradi. Bunaqa izlanishlar nimaga kerak? Masalan, hozir chortoq suvini nimasini ko'rib, muvaffaqiyatini ko'rib, kimdir yana suv ishlab chiqarishni boshlashi mumkin. Yo bo'lmasa mana yaqinda hozir shov-shuvlarga sabab bo'layotgan akart suv, juda zo'r nisha tanlashdi-da, nishaviy produkt. Bo'ldi, sovg'a uchun kimgadir sovg'a qilish uchun sotib olishga xohlaysanmi? Xohlayman. Arzidimi shu narsaga? Ko'rinib turibdi, zo'r. Atrofda shov-shuv ko'tara olishdimi? Ko'tara olishdi. Shunaqa qilib sekin-sekin ular o'zini joyini ushlab oladi, ya'ni sovg'a degan narsani ushlab turishadi. Ha, uni ikki xil segmentdagi suv bor, men bilishim bo'yicha siz aytganingizdek, chortoqqa ham chiqaraqadir barjomiga ham chortoqqa ham konkurent suv bor, blue nimadir degan. Blank blue. Ha, shu. O karta siz aytganingizdek, u anaqaga mo'ljallangan, hadiyaga tilali suv, hadiyaga mo'ljallangan. Qarang, shu joyda bilan bu segment farqi bor menimcha. Ha, segment farqi bor va aynan shu uchun ham bu misolni keltirdimman. Aynan shu uchun ham hozir aytmoqchi bo'lgan gapni aytishim uchun. Product job degan narsa bor. Ya'ni mahsulotni qiladigan ishi bor. Sizni organizmingizda yoki siz uchun qiladigan ishi bor, funksiyasi bor. Har bitta tovarning o'zini funksiyasi bor. Chortoqning funksiyasi sizni hazm tizimingizni yaxshilash. Gormonal balansi tiklash, minerallar balansini tiklash, yod balansini tiklash. Uni ishi shu. Endi boshqa mahsulotlarni tanlaydigan bo'lsangiz, misol uchun oddiy ichimlik suvini oladigan bo'lsangiz, oddiy ichimlik suvi faqatgina suyuqlikni ko'tarib beradi. Undagi minerallar suv va suyuqlik balansini normada ushlashga yetarli emas. Shu uchun ham u avval suyuqlikni ko'taradi, organizm nima qiladi? Shunda organizm har doim balans xohlaydi. Keyin siz terlatadi, yo bo'lmasa hojatga chiqqin deydi. Uni tekislab oladi. Lekin siz hojatga chiqqaningizda, terlaganingizda suv bilan qo'shilib yana mineral ham tushaveradi. Yana tushadi. Shu uchun ham yoz oylarida bizda oddiy ichimlik suvini talabi keskin oshib ketadi, chunki organizm balansga yeta olmaydi. Qancha suv ichsangiz ham ozginadan keyin yana chanqaysiz, chunki suvsizlanasiz, tuz ketadi, yana balans tuta olmaydi. Lekin chortoq yoz paytida rezka oshmaydi sotuvi. Chunki chortoqni bir stakan ichadigan bo'lsangiz, suv va suyuqlik balansini ko'tarib beradi, bo'ldi, siz boshqa chanqamaysiz. Hadib suv ichish shart emas. Organizm o'zini mo'tadil ushlab turadi, bo'ldi. Endi akart bu funksiyani bajarmaydi.
akartni funksiyasi xursand qilish. Akartni funksiyasi emotsiya berish. O'sha funksiya nuqtai nazaridan sotib olasiz uni. Endi men oshqozonim og'riyapti, jig'ildonim qaynayapti, yo'g'olsam ayolim toksikoz deydigan bo'lsa, unga akart berish kerak yoki blank blue berish kerak deyishmaydi. Odamlar iste'mol qilib bo'lgandan keyin o'zi saralab oladi. Uni nimasi, funksiyasi nimaligiga qarab. Agar farzandi tug'ildi, ayolini xursand qilmoqchi, senga ilindim deb akartni sovg'a qilib keladigan bo'lsa, u sovg'a xursand qilish job. E'tiborda endi. E'tibor, ha, senga shu ilindim. Shuncha qimmat bo'lsa ham ilindim senga, yoqdi menga shu, sen shunga dastoyinisan, rahmat. Lekin ungacha 9 oy baribir chortoq ichadi. Toksikoz bor-da chunki. Menda ham savol bor. Biz bir Coca-Cola'ga borganimizda o'sha yerda bir yaxshi marketolog bor edilar. O'shalar aytib berganlar, mayli endi sir bo'lsa ham, muxlislarimga foydali bo'lish uchun, foydali bo'lish uchun men aytib beraman bu narsani. Xo'p, o'tda nima deganlar? Sochimizda yosh-yosh qizlar keladi deydilar. O'tda ichimlik ichkarida bepul va bemalol ekan. Coca-Cola'ni ichurishganda hamma qizlar juda baqot o'tib ketib qolar ekan-da, semirib ketar ekan. O'shanda men aytdim-da, bu zararli aniq emas, masalan, vesotgan ekan, boshqa botgan ekan desa. Aytdilarki, agar ovqat jarayonida bir stakan ichsa, bu foydaga yuradi. Undan ko'p ichsa, уже uni aniqasini har xil garam, analni anaqalarini o'ynatib yuboradi dedilar. Men aytmoqchi bo'lganim, chortoqda ham qanchadir limit bormi ichishda? Yo'q, u unda qanaqadir siz aytayotgandek hozirgi ichkaridagi balanslarni ta'minlash uchun, tiklash uchun qanchadir bir butilka ichish kerakmi bitta odam? Misol uchun siz aytayotganingizdek o'tqopni to'g'irlash uchun yo'q, qanaqa bu? O'zi agar kasallikni profilaktikasi uchun ichiladigan bo'lsa, uni retseptlari bor. Buni akademik Tashbayev tuzganlar. U kishini ham borib duolarini olib kelganmiz. Yoshlari 90 dan oshgan, hali ham ko'zoynaysiz o'qiydilar, o'zlari hassasiz, bemalol tetik yigitda yuradilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Bizning saytimizda chortoq.com saytida o'sha hammasini yozib chiqqanmiz. Ya'ni agar gepatitda profilaktika qanaqa bo'ladi, jigar kasalliklarida, oshqozon-ichak kasalliklarida, endokrinologik kasalliklarda, yod yetishmovchiliklarda qanaqa ichiladi, hamma retseptlari yozilgan. O'sha retsept bo'yicha ichish kerak. Lekin agar siz masalan sog'lom bo'ladigan bo'lsangiz, hech qanaqa shikoyatingiz bo'lmaydigan bo'lsa, shunchaki sog'lom turmush tarzini tatbiq qilaman, shu bilan yashayman deydigan bo'lsangiz, o'zi odamni bir kunlik minerallarga bo'lgan ehtiyoji 3 grammgacha. Ya'ni siz 3 gram atrofida har xil minerallarni iste'mol qilishingiz kerak. Masalan, ko'ziga fosfor kerak, magniy kerak, yurakka, suyaklarga kalsiy kerak va hokazo har xil mineralda bor. O'sha minerallarni siz qabul qilib, iste'mol qilib borasiz har xil oziq-ovqatlardan. O'sha bir kunlik normasi 3 grammgacha. Agar siz intensiv harakatlar bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsangiz, trenirovka qilsangiz, yo bo'lmasam terlab ishlaydigan bir qanaqadir sohada ishlaydigan bo'lsangiz, yuguradigan bo'lsangiz, siz keragidan sal ko'proq terlaysiz. O'shanda qo'shimcha yana mineralda chiqib ketadi. Sizda sal ko'proq bo'ladi vastanavleniye. Shu uchun chortoqda 1 litrda 2,5 gram mineral bor. Shuni hisobida agar iste'mol qilinadigan bo'lsa, 1-1,5 litr atrofida ichilsa, organizmga hech qanaqa ziyoni yo'q. Va buni unikal taraflaridan bittasi bizda dominant minerallar deyiladi. Ya'ni shu 2,5 gram ichida ulushini hisoblaydigan bo'lsangiz, qaysidir bir mineral gruppasi qolganlardan ko'ra ko'p emas. Ya'ni teng taqsimlangan, bu ham bir xudoning inoyati bilan shunaqa bo'lgan. Qanchalik ko'p ichsangiz ham organizmda masalan, ko'p minerallar odam iste'mol qilsa, u bugun hazm qilinmasa, ertaga hazm qilaman deb ushab qoladi-da. O'sha keyin sekin-sekin toshga aylanishi mumkin. O'sha tuzlar yig'ilib-yig'ilib toshga aylanishi mumkin. Shu uchun suvni ichayotganda minerallarni nimasiga ham qarash kerak bo'ladi. Ya'ni dominant minerallar bormi, keragidan ortiqcha minerallar bormi yoki yo'qmi degan narsaga. Bu bir marta ichganda hech qanaqa ta'siri yo'q, lekin uzluksiz ichiladigan bo'lsa, keyinchalik qanaqadir bir yil, 2 yil, 3 yil bu narsani to'xtatmasdan iste'mol qiladigan bo'lsangiz, salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin, lekin chortoqda bu narsa yo'q. Sababi siz bugun iste'mol qilganingizni bugun o'zida hazm qilib organizm ishlat bo'ladi. Shu uchun ham
Agar u kasallik bo'ladigan bo'lsa, retsept bo'yicha, agar sog'lom odam bo'ladigan bo'lsa, shu 1,5 litrgacha, lekin odatda 1,5 litr chortoq ichmaydi. Agar 1,5 litr chortoq ichadigan organizm bo'lsa, demak shuni talab qilyapti, u ichyapti. Tushunali. Yaxshi. Savol endi bizda auditoriya ba'zi yoshlardan tashkil topgani uchun savollar har doim yoshlardan beriladigan savollar qaysi sohalarga biz kirishimiz kerakki, har tomonlama kelajakda bu soha bizni keyingi pog'onalarga olib chiqadi deyshadi. Mana hozir o'zi bizda trend ketyapti. Hamma yoshlarimiz IT yo'nalishi bo'yicha kurslarga borishyapti yoki SMM kurslarga borishyapti. Lekin shunaqa yoshlar borki, imini shu sohaga kirishga kerakli bo'lgan ilmga ularda nima yo'q hali. Balkim qiziqish yo'qdir, balkim ularni inson o'zining xarakteridan moslab ish topsa, mana bosh deydingiz-ku, siz qanaqa ish bo'lish kerakki, sen sevishing kerak. Mablag'iga qaramasdan turib mazza qilib ishlashing kerak va shuning orqasidan qanaqa qilib uni keng kotra daromad olib kelish kerak deysiz. Shuning uchun mana marketing sohasini oladigan bo'lsa, keng yo'nalishdagi sohada, mana o'zingiz aytganingizda, kimdir anaqa o'sha research and development bilan shug'ullanadi. Kimdir o'sha ijtimoiy tarmoq bilan shug'ullanadi, kimdir budjeti bilan shug'ullanadi. Uni bitta marketolog qilmaydi-ku hammasini yo'nalishlarini, to'g'rimi? O'sha anaqa mijozlar bilan borib turib, intervyu qilib, ularni ehtiyojini o'rganib keluvchi bor. Shu jamoangiz to'g'risida gaplashsangiz, jamoada qanaqa sizda pozitsiyalar bor? Shu yoshlarimizga nimalarga ko'proq fokus berish mumkin yoki hozirgi kunda O'zbekiston bozorida imini marketing sohasida o'zi hamma sohada kadr qiyin O'zbekistonda hozir, lekin agar sizga shu marketing sohasiga kirsang, sanda mamnaqa qulaylik bor, mamnaqa yutuqlaring bo'ladi, mamundan oldinda bo'lasan. Mana xuddi bozorga o'xshabdi, bozorda hamma mahsulotlar ko'payib ketib qoldi. To'rt keyingi mahsulot bo'lib kirsangiz, muvaffaqiyatsizlikka uchrashingiz ehtimoli juda yuqoridi. Shuni soha deb qabul qilsak, marketingga, shu marketingni qaysi sohasiga bizani yoshlarimiz kirsinki, hali ochilmagan soha yoki ochilib ketadi bir yildan keyin degan sohalar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tsa yaxshi bo'ladi. Katta rahmat bu savol uchun. Biz ko'p gaplashamiz bu temada. Men birinchi bo'lib tavsiya qiladigan narsa merchandising. Merchandising nima? Shuni to'g'risidan qisqacha aytib ketsam, menimcha yaxshi. Merchandising shu merchant savdogar degani. Merchandising shu savdo zalini akkuratni qilib, taxlab qo'yish. Merchandisingga ham o'ziga yarasha qoidalari bor, formulalari bor, izlanishlari bor. Ya'ni iste'molchi qaysi nuqtadan qaysi nuqtaga boradi, kassaga qanaq boradi. Misol uchun iste'molchining xaritasi deydigan bo'lsak, savdo zalida birinchi nuqta baribir kassa bo'ladi. İkinci nokta o kundalik ihtiyaç tavarları, non, süt, qatiq, shunga o'xshagan her kun olinadigan ve üçüncü nokta o'sha bitta oy olinishi mumkin bo'lgan, onda-sonda kunda bir olinishi mumkin bo'lgan narsalar yoki siz qiziqtirishingiz mumkin bo'lgan narsalar, aksiya qo'yasiz, boshqa qilasiz. O'shanda shu uch burchakni shunaqa chizish kerakki, o'sha uchta nuqtani orasida siz iloji boricha ko'proq mahsulotni ko'rsatib berishingiz kerak. Kirgan iste'molchiga shunda uni impulsiv xaridlari oshishni boshlaydi. Ya'ni non olishga kiruvdi, yo'l-yo'lakay to pampers olishi borgunicha yo'l-yo'lakay pechenye oladi, shirinlikni oladi, bolasiga yana bir narsani oladi va hokazo. Yo'l-yo'lakay terib-terib boradi, pampers olgandan keyin ham kassaga borguncha yana qanchadir nuqtadan o'tadi. Xotini esiga tushadi, onasi, dadasi esiga tushadi, yoki o'zini nafsi esiga tushadi, bir narsalarni yana oladi. O'zi bitta non, bitta pampers olish kerak edi. Bu erkak chiqotganda savatni to'ldirib chiqadi. Bu shu to'g'ri taqsimlanganligi bo'yicha. Endi bizda katta setlarimizda merchandising bor. Chet eldan kirayotgan brendlarda ular franshiza bo'lganligi uchun, ularni nazoratda bo'lganligi uchun bu narsa majburiy qilingan bor. Lekin lokal brendlarda merchandising afsuski juda ham past darajada va buni ustida ancha ishlash kerak. Visual merchandising degan joyda umuman bizda kadr yetarli emas. Visual merchandising ya'ni bu o'sha butiklarni oladigan bo'lsak yoki o'sha vitrina qismini vitrinistika degan etiladi. Vitrina qismida manekenlarni chiroyli qilib bezatib qo'yib, har bir faslga mos o'zini mahsulotlarini chiroyli qilib ko'rsatishi, bu faqatgina kiyim bo'lishi shart emas, bu texnika ham bo'lishi mumkin, bu mebel bo'lishi mumkin, har bitta narsa, hattoki mana biz orqamizda turgan narsani taxlab qo'ygani ham, bu ham bitta shu visual merchandising elementi desa bo'ladi. Shu narsani qilib, shu uslugani ko'rsatadigan
tashkilotlar deyarli yo'q, sanoqli. Masalan, men bilgan professionallardan Alisher Rustamov, u kishini bir nechta shogirdlari bor, bu narsa bilan shug'ullanadigan, lekin boshqalarini bilmayman. Balki bordir, agar kimdir hozir ranjitib qo'ygan bo'lsa, uzr so'rayman, ya'ni men bilmaganim yo'q degani emas, balki bordir. Lekin bu soha juda ham hali perspektivasi katta, o'rganiladigan bo'lsa, perspektivasi katta. Kiyim-kechak do'konlari bizda hali ham aktual, onlayn sotib olishga o'tganimiz yo'q. Va shu uy oldidagi do'konlar rivojlanishni boshlaydi bundan buyog'iga. U yerda assortiment politikasi bor. Ya'ni sizda facing uchun joy juda ham kam qoladi, lekin siz maksimal darajada ko'p nimani joylashtirishingiz kerak assortiment. Magazin udomiga shunda kirganda odam xohlagan narsasini topib tezda chiqib ketish kerakda. Joy kichkina, assortiment katta bo'ladi. U narsani ham politikasini o'rganadigan, o'sha isledovich qilib, qaysi tovarlar oldiga chiqotdi, assortimentga nimani kiritishimiz kerak, nimani kiritishimiz kerak emas degan joyda ham, masalan, hozir bir-ikkita ko'rib turaman, magazinlar ochiladi, yarim yil ishlamasdan sekin yopilib ketadi. Ko'pincha assortiment. Shuncha kirasiz-da do'konga nimadir qidirib kirasiz, shuncha narsa bor. Lekin siz so'ragan narsa yo'q, hech narsa yo'q ekan deydi, chiqib ketadi odam. Buni ham misol uchun assortiment politikasini yuritadigan tashkilotlar yo'q. Masalan, hozir savdo savatchasini chiqarib beringlar, standart O'zbekistonni magazinida nima mahsulotlar bo'lishi shart va buni obyomi qanaqa desa, bunday informatsiya beradigan joy yo'q. Ya'ni respublika miqyosida savdo savatchasi aniqlanadi, u bitta narsa. Lekin savdo jihatida sotuvchilarga bir shablon qilib beradigan tashkilot yo'q-da hali. Do'koningda mana shu narsalar bo'lishi shart. Bu bo'lmasa iste'molchi kirsa ketib qoladi deydigan podskastka haligacha yo'q. Masalan, va shunga o'xshash, masalan, bu informatsion agentsiyalar juda ham kam isledovniyalar bilan shug'ullanadigan. Mustaqil o'zi borib de facto bor. Ulardan tashqari yana bir 2-3 ta bor. Qaysidir bir kompaniyani tarkibida kelib qolishgan, shularga xizmat ko'rsatganlik uchungina shu yerda bordi ular. Lekin O'zbekistonda chiqib bolalar birlashib, biz shu ishlar ekanmiz, davayte birga qilamiz shuni deb tashkil qilinganini hali bilmayman-da. Sizlar demak merchandiserlar kerak deysiz. Yana nima qaysi sohaga talab bo'ladi? Merchandising, visual merchandising, keyin men bu yana bitta narsa esimga tushdi. Hozir cost engineer degan narsa bor. Qisqacha yoritib bering shuni. Masalan, marketingda har doim nimadir sotib olinadi. Umuman biznesda, faqat marketing emas. Masalan, marketingda reklama mahsulotlari ishlab chiqariladi, masalan, stoyka men bu. Yo'q bo'lmasa biz nimadir ishlab chiqaramiz, ishlab chiqarishimizga xomashyo kerak. Xomashyo olamiz. U xomashyoni obrabotka qilib, keyin unga qadr qo'shamiz, sotamiz. Cost injenerlar shu xomashyoni narxini tekshiradi. Ya'ni biz eng optimal narxda olamizmi, olmayapmizmi, shuni tekshirishadi. Bozorlarda yurib, narxlarni surishtirib yurishadi. Keyin o'zini formulalar bor, shu formulaga qo'yishadi, aytadi. Demak, shu bizi belgilagan diapazonda turibdimi, demak ishlaymiz yaxshi. Agar undan o'tib ketyaptimi, ya'ni xomashyoni narxiga nisbatan bu yoq qimmatroq bo'lyaptimi, ertaga bizga ta'sir ko'rsatadi. Oddiy misol aytaman. Misol uchun bitta reklama mahsulotini ishlab chiqaramiz. Undan yiliga misol uchun 4 mingta, 5 mingta xarid qilamiz. Iloji savdo nuqtalariga qo'yishingiz kerak u narsani. Cost engineeringni bilganimiz uchun bozordagi o'sha mahsulotni nimadan yasalishini bilganligimiz uchun uni narxini surishtirib keldik. Keyin kompaniyani marjasini qo'yib hisoblaganimizda bir optimal narx chiqadi. Keyin u kompaniyaga borganingizda gaplashasiz. Muzokara paytida u aytadiki, buni narxi deydi 500 ming so'm deydi. Siz aytasizki, yo, bu narsani 250 ming so'mga ham qilsa bo'ladi. Mana kalkulyatsiya. Shu narsa to'g'ri kelsa, sizlar bilan ishlaymiz. Agar to'g'ri kelmasa, biz boshqasi bilan gaplashaveramiz. Bizani obyomimiz mana yillik mana buncha. Keyin ular o'ylaydi va shu bir kelishuvga kelasiz. Oxir oqibat, masalan, siz 2 baravargacha nimani tejab qolishingiz mumkin marketing byudjetini. Agar cost engineeringni bilmasdan tenderni boshlaydigan bo'lsangiz, o'zi bu nimadan tashkil topgan,
bunu detalları neç pul turadi, kampanya marjasi qanaqa deb turib hisoblaganingizda siz sizga bergan takliflarning ichida eng arzonini tanlaysiz, lekin optimal narx o'zi qanaqa edi shunda ham bilmay qolasiz. To'g'ri. Mana sizni korxonangizda marketing budjetni mana 2022-ga uch tayyorlab olgan bo'lsangizlar kerak, tasdiqdan o'tkazayotgan. Yo'q, hali tasdiqdan o'tkazmadik, lekin bir 70% tayyor bo'ldi. Nimalar o'zgardi 2022-ga marketing budjetida? Digital ko'proq urg'u berilyapti. Digital ko'proq urg'u berilyapti. Keyin endi 2022-ga sal planlarimiz boshqacha. Hozir endi bu narsani ochib ayta olmayman. Shuning uchun o'sha tarafga ozgina o'zgarishimiz bor. Ya'ni ko'proq aktivnostlarga, nimalarga qaratilgan tovarni politika bor, boshqasi bor. Xullas 2022 qiziq bo'ladi. Har bitta korxonada o'zini yildan yilga korxona tarafidan, rahbariyat tarafidan qo'yiladigan byudjetlar bor. Yoki siz aytganingizdek yillik rost deymiz, o'sish, o'sish tendensiyasi. Shu o'sishda yilida qanaqa o'ssa, hozirgi O'zbekiston rinkida qancha o'ssa o'sish mumkin yoki qancha o'ssa agar bu yaxshi hisoblanadi. Bu har bitta biznesda o'zini o'lchovi bor. Lekin o'rtacha suv emas, umuman biznes haqida gaplashaylik, umuman har bitta nimada, sohada yiliga 10-15% inflyatsiya hisobiga o'sishi bo'ladi. U samostoyatelni o'zi bo'ladigan. U shunda inertsiya deydi. Ya'ni o'zini inertsiyasi bilan biznes 10-15% gacha o'sishi mumkin. Chunki bugun bitta olgan odam ertaga ikkita olishni boshlaydi, keyin bir blokka chiqadi va hokazo. Постоянный потребительlik hisobiga. Lekin uni hisoblaydiganingizda o'rtacha o'sish narxi bor-ku, qiymati. U o'rtacha o'sishini shunday analiz qilmasdan bila olmaysiz. Masalan, qanaqa bo'ladi? Siz o'tgan yilgiga nisbatan 2 barobarga oshdim deb o'ylaysiz. Sotuvingiz oshdi 2 barobarga. Zo'r deysiz, men zo'r ketolman deysiz. Xursandsiz, lekin unaqa emas. Siz umuman o'smadingiz. Nega? Chunki o'tgan yili 100 ta do'kon bilan ishlayotdingiz. Bugun 200 ta do'kon bilan ishlayapsiz. Xo'p, 200 ta do'konni ahvat qila oldim, o'shani o'zimga qarata oldim degan narsa bo'lmaydimi? Bu естественный рост. Ya'ni do'kon qo'shilganini hisobiga o'sasiz. Xo'p. Bu естественный рост. Bu prodajaning kuchli tarafligiga hisoblanmaydimi misol uchun? Prodajaning kuchli tarafi o'sha do'konga bormaganda. Yo'q, do'kon bor demagan. Bu prodajaning kuchli tarafi. Hozir qaray, nima ekamiz. Hali OKB dedimi? 200 ta do'kon bo'ldi. Keyingi yil siz mana 100 tadan 200 taga o'stim deysiz. Keyingi yil mana средний ростim 2 barobar ekan. Endi 400 ta oshiramiz deysizmi? 400 ta do'kon yo'q O'zbekistonda. Masalan, tasavvur qiling, 300 ta bilan tugayapti. Ha. Nima bo'ladi? Ekspertga chiqamiz. Yo'q, do'kon tugab qoldi. Sizda hali potensialni prodajalaringiz qanchaligini bilmaysiz. Yo'q, mana boshida savol berdim. Dollar inkani qanaqa o'lchash mumkin? Da. Qani shu joyda shu qiziq narsa-da bu. Do'konni o'zini o'sishi bor. Masalan, bitta do'kon stabilni 10 blok olib turdi. Siz uni oshirmadingiz. U 10 ligacha turibdi. Siz do'kon sonini oshirdingiz. Bu количественный ростda do'konni hisobiga savdoingiz kattalashdi. Endi качественный рост bor. Biznesda eng asosiy nimasi ham shu, качественный рост. Har bitta do'kon kesimizda biz necha foizga o'sdik. Ana o'sha sizni o'sganingiz hisoblanadi-da. Chunki mana bitta do'konni siz 10 blokdan 20 blokka chiqargan bo'lsangiz, sizda o'sha 2 barobar o'sish bor. Keyingi yilda shu bazani o'zini qoldirib turib, ya'ni siz eksportga ham chiqmaysiz. Siz do'konni ham kengaytirmaysiz. O'sha do'konni o'zini kachigalik qilishni boshlab, uni savdosini ko'taradigan bo'lsangiz, o'shanda nima bo'ladi? Buni ABC analiz deydi. Ya'ni 20% do'kon sizga 80% obyomi qiladi, 15% nima qiladi, 5% siz umuman qatnashmaydigan narsalar. ABC analizda chiqadi. Bu detalni o'rganadigan bo'lsangiz, biznes qonida bu analiz. Endi buni ichiga yana chuqur kirib ketaverasiz. Mana masalan, do'kon ishlab turibsiz, 10% edi, 15% ga oshdi degani ham siz yaxshi deyolmaysiz-da, nimaga nisbatanligini bilib olishingiz kerak. Balkim yonidagi do'kon yopilib ketgandir-da. Uni bilmaysiz, shuning uchun sabablari ko'p. Sabablari juda ko'p-da. Agar bunga o'zingiz bilasiz, mana ichiga kiradigan bo'lsak, bir ming xil metrikalar chiqib ketaveradi. Endi masalan, keyingi yilga mana plan beryapsiz. Keyingi yilga plan berayotganingizda
siz shunchaki inertsiyani hisobini olib turib plan qo'yib yuborsangiz, uni bajara olmaslik ehtimoli oshib ketaveradi. Lekin siz srednyi rostni biladigan bo'lsangiz, mana o'tgan yili dekabr oyida mana buncha sotgan ekanmiz. Lekin bizani o'rtacha rostimiz mana 1.2 ekan. Mana shu 1.2 ni aplikat qiladigan bo'lsak, mana 20% ga oshyapti hozirgi plan, mana buncha bo'yapti. Mana shu narsa bo'yicha ishlashimiz kerak desangiz, sizning keyin kunlik planlaringiz chiqadi, haftalik planlaringiz chiqadi, to'g'ri zadacha bera olasiz-da, shuning uchun analiz kerak. Ko'rsatuvimiz ma'qul kelayotganmiz, like bilan baholab o'tirasizlar. Bir daqiqalik reklamaga tanaffus beramiz, undan keyin yana qaytamiz. Salomat. Korxonaning missiya va qadriyatlarini aniqlash siz uchun qiziq bo'lsa, bu yo'nalishda bilim olmoqchi bo'lsangiz, M-Factor kanalini kuzatib boring. Azizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsangiz, like bilan baholab o'tirasizlar, ko'rsatuvimiz davom ettiramiz. Marketingda qanaqa savolingizlar bo'lsa, bemalol Habibulloh akamizga savol berishingiz imkoniyatingiz bor. Xudo xolisa. Habibulloh aka, hozir aytayotganingizdek, marketingda o'sish tendensiyasida to'xtadik. O'sish tendensiyasi siz aytayotganingizdek 30% bo'lsa, bu normal holatda, to'g'rimi? Yo'q, har bir biznes uchun individual. Bir narsa deya olmayman. Chunki bu tovarni bilmasdan turib bir narsa deysa, u g'alati. Shuning uchun o'rtacha, mana 10-15% ga o'sayotgan bo'lsangiz, bu signal, sizlar o'smayapsizlar, bu prosta inertsiya, nimadir qilish kerak. Shuni aytsa bo'ladi. Shunaqa. Undan pastini, menimcha, harakat qilish kerak, nimadir o'zgartirish kerak. Qiziq keyslar bormi? Masalan, o'zingizning yo'nalishingizda yoki boshqa narsada maslahat aytib berishingiz mumkin. Mana masalan uchun, men bir narsada, shu endi Amerikada yashayotganda ko'p e'tibor beradigan narsam, mana misol uchun smart water bori. O'zingiz ham bilgansiz. Men o'zim shunga amin bo'ldim. Men smart waterni olganimda faqatgina ko'chada ichib ketish uchun olar ekanman. Avtomobilimda turish uchun olar ekanman yoki ishxonaga olib kirib ketayotganda olar ekanman. Lekin doimiy suv ichishimga, bloklab olishimga, misol uchun dasani olar ekanman. U dasani masalan uyimda turadi. Mashinamda misol uchun agar uzoqroq yo'l ketayotgan bo'lsam, men bagajimga solib qo'yaman. Mashinada uzoqroq yo'lgada, lekin faqatgina smart waterni men balkim xovos kechar ekanmanmi, men uni juda kam iste'mol qilar ekanman, lekin men bilan uchrashadigan odamlarga ko'p reklama qilar ekanman u suvni. Ya'ni men influencer bo'lib qolsam, influencer bo'lib qolganman. Odamlar o'ylaydi, men smart water ichaman deb o'ylaydi, lekin fakt men dasani eng ko'p ichadigan suvim bo'lgan. Bunda keyin yana bir ikkita shu narsaga qiziqqanimda do'konga kirganda e'tibor berardim. Masalan, vitamin water bor, vitamin water bor edi-da. Ularni joylashuvi har doim suvlarni kategoriyasida. Masalan, Gatorade, Powerade, unga munga o'xshagan anaqa sportivniy suvlarga emas-da, lekin vaholanki o'sha suvning rangi bor. O'shanga o'xshagan pozitsiyirovni qiladi. Lekin suvlarni qatoriga tushib qolgan. Ya'ni oddiy oladigan suvingizni oldida sap-sariq suv paydo bo'lib qoladi to'satdan. Ko'zingizni tortib qo'yadi o'sha. Mana suvli kategoriyasi bor anaqa chet davlatda bitta nima to'la suv kategoriyasida bir 30 xil oddiy anaqa still water bor. Nemsa ichida vosi ham bor, boshqasi ham qimmat suv ham bor-da. Lekin birinchi suvlarni kategoriyaga tortib oladigan joyi, masalan, u o'rtada joylashgan bo'lsa, vitamin water, misol uchun cherry periqligi o'shatga birinchi borasiz. O'shani atrofidagi suvni olasiz. Agar uni olmasangiz ham atrofidagi suvni olasiz-da. Shu sayotgan merchandayzerlar ani suv qiyotganlar qatga joylashishiga bog'liq. Chorta odami yo qaydan qadar O'zbekistonda keslar bo'lganmi? Mana shunaqa qilingan. Mana masalan uchun bir xil suvlar bor, aptekaga borasiz-da. Aptekaga qo'yib qo'yilgan. Endi masalan uchun mana shu oshqozon nimaligiga boradigan apteka bo'lsa, H nimadir degan suv ham bor-da. O'shaga oshqozonga yozib berishadi. Qanaqa bir qiziq nimalar borki, bizni
auditoriya bilan eta olamiz. Chunki auditoriyada bir xil mana anaqada biznes marafonga borganimizda ham ko'p savol beradigan kichkina joyi arendaga olib turib, oziq-ovqat magazin qilmoqchiman. Degan savolni tug'iladi-da. Agar biz shu qanaqadir bir case'lar bo'lsa aytib bera olsak, mana ettik retailda to'g'ri joylashtirish ko'p muvaffaqiyatga olib keladi. Shu to'g'risida bir suv bo'lmasa ham boshqa case'larni aytib ketsak bo'ladi-da. Tak, retail bo'yicha hozir nima bera olmayman, sababi retailni misol qila olish bizda unchalik ham effektiv bo'lmaydi, sababi sotuvda 10% ga ham yetmaydi ularning ulushi. Ya'ni retailda turishingiz, Korzinka makroda turishingiz, Gramotda turishingiz bu sizga status beradi, bozorda osvedomlenность oshiradi. Lekin turish deganda polka nazarda tutyapsizmi, glazurindagi polkalarni nazarda tutyapsizmi? Biz asosan harakat qilamiz, vertikal turishga harakat qilamiz. Shunda har bitta bosqichda ham siz borsiz-da. To'g'ri. Lekin gorizontalni turadigan bo'lsangiz, siz shu ko'z urvinda tura olmasangiz, sizning savdoingiz tushib ketadi. Shuning uchun agar ko'z o'rnida turish imkoni bo'lsa yaxshi. Maksimal darajada kengroq qilishga harakat qilasiz. Agar u narsaning imkoni bo'lmasa, iloji bo'lsa, bir face'dan qo'ysangiz, ikki face'dan qo'ysangiz ham gorizontalni qo'ying, shunda ham kattaroq ko'rinasiz-da. Keyin siz aytgan boyiga narsa, blur test deyiladi bu narsa. Ya'ni merchandisingda siz o'zingizni tovaringizni, masalan, uchun yangi bir qadoq ishlab chiqarmoqchisiz, o'sha potensial turishingiz mumkin bo'lgan joyni rasmga olasiz. Endi blur qilasiz uni. Blur qilganingizdan keyin qaysi tovar ajralib qoldi qolganlardan ko'ra. O'shani tanlaysiz, keyin bluri yechasiz, ko'rasiz. Unda yo etiketkasida, yo rangida, yo qadog'ini shaklida farqi bo'ladi. O'sha farq odamni shuni o'tib ketayotganda, shuni fokusga olib, mashinani ushlab ko'rguncha deyishga undaydi-da. Bu ham anu neyron marketingdagi bitta analardan, anu formulalardan. Qarang, hozir Shokir Yoqubov savol beribdilar. Hozirgi savolga ham davomida shu savolni o'qiyman, aytib beraman keyin. Chortoq suvini stol ustiga qo'yishni taklif keltirganlardan siz ham qatnashganmidingiz debdilar. O'sha bitta case deb ham. Bitta case bu consumer journey map. Saralada turgan. Consumer journey map degan narsa bor, ya'ni iste'molchini xarid yo'li. O'sha xarid yo'lida qanaqa barierlar bor, o'sha narsalarni olib tashlashga harakat qilish kerak yoki shu undash kerak. Biz restoranlarda ish sotuvimizni rivojlantira olmaganmiz. Ya'ni Chortoq hali yangi, yetarlicha reklamasi yo'q, odamlar hali tushunchasi ham yo'q Chortoq nimaligi to'g'risida. Restoranlarga kiramiz, restoranlarda nima deydi? Standart. Xalajini qo'yib qo'ying, zo'r bo'ladi. Qo'yib qo'yasiz. Tashqarida reklama qilish kerak, xarisho qilib ko'rasiz, menyuga solish kerak, qilib ko'rasiz. Keyin televideniyada indoor reklamalar bor, qo'yib ko'rasiz. Lekin ofitsiant shunchaki bilmaydi Chortoq borligini. Hamma narsa bor. Lekin ofitsiant kecha kelgan ishga, unda o'zingiz kirib o'tirasiz-da, Chortoq olib keling, siz nima u deydi. Shuncha qilgan ishingiz nimangiz o'turadi. Keyin biz nima qildik? Ketma-ketligini aytib beraman. Birinchi o'rinda borib ofitsiantlar bilan trening qilishni boshladik. Ularga Chortoq suvini, foydali taraflarini, agar ovqatdan oldin Chortoq ichadigan bo'lsa, sizlarning o'zingizlarni ham средний чеккингиз oshadi, ovqat ko'proq yeydi degan nimalarni aytamiz-da, ofitsiantlarga u qiziq bo'lib chiqmadi oxir-oqibat. Endi aytmoqchi edim, mantiq qiziq bo'lmasa-ki. Ularga una qiziq bo'lgani yo'q, chunki ba'zi bir joylar, masalan, xizmatni sifatiga harakat qiladigan bolalarda bu narsa o'sdi. Lekin shunchaki massa uchun ishlab turgan, tirichilik uchun ishlab turgan bolalarga umuman qiziq yo'q. Chortoq sotadimi, sotmaydimi, u uchun qiziq yo'q. I shu joyda yana bitta narsa, menyuga Chortoq suvini qo'shish bo'yicha. Hech qaysi bir iste'molchi menyuni ochib turib, suvni tanlamaydi-da. U kallada yetadi, yo'q, bor, yo'q, yo'q. Shu uchun ham menyuni ham yig'ishtirib qo'ydik. Bitta yo'li stol ustida turish ekan-da degan nima bo'ldi. Keyin bu absurd boshida endi. Bu do'kon emas, u qanaqa qilib uni stol ustiga qo'yib qo'yamiz? Desek, keyin best case'larni qidirishni boshladik. Qarasak, u yengil emas. Ko'p ishlatiladigan narsa. Keyin uni texnikasini o'rgandik. Texnikasini o'rgangandan keyin uni birinchi sharti endi chet elda birinchi sharti ofitsiant kelib, xohlaydimi, xohlamaydimi ochib quyib beradi, qo'yib qo'yadi. O'sha bu bitta prezentatsiya, welcoming drink yoki boshqa narsa bo'lishi mumkin. U narsalarni qilishni boshladik.
Lekin hali ham monetizatsiyaga chiqmadik buni ketidan. O'sha welcoming drink ichishadi, yana zakaz qilishmi? Yo, mayli, keyingi safar shunaqa bo'lib bo'lishi boshladi. Keyin baribir ham millichilikdan kelib chiqamiz. Vodiyda bu standart. Vodiy choyxonalarida suv ochib berishmi? Yo'q, suvlarni stolga terib qo'yish. Cola, Fanta yoki yana har xil soklarni yig'ib qo'yishadi. Keyin yesangiz, ichsangiz chekka qo'shishadi, ishlatilmasa qo'shmaydi. Qo'shmaydi. O'sha payt Toshkentda bunaqa praktika yo'q edi. Faqat vodiyda edi. Daj voqa taraflarda ham yo'q edi bunaqa narsa. Har safar borganimizda yo'q, biroq qila olmaymiz deb ana qilishardi. Keyin biz vodiyda restoranlarda sinaganmiz, choyxonalarda sinaganmiz. Kamida 600% rost bo'lardi. Kamida. Keyin o'sha narsalarni hammasini protokol qilib, yozib, chizib, fotoatchotlar qilib, olib kelib, Toshkentdagilarga ko'rsatib, mana bunaqa narsa bor, sizlarda ham finansovigida bo'ladi. Bu narsa foydali. Birinchi o'rinda foyda, iste'molchi uchun foydasi bor-da. Misol uchun ovqatdan oldin ichadigan bo'lsa, lag'mon yeydigan bo'lsa, jig'ildon qaynamaydi. Restorandan ketayotganda yengillik hissi bilan ketadigan bo'lsa, iste'molchi keyingi safar kelish ehtimoli oshadi. Ey, lag'moni cho'ti jig'ildonimni qaynatib keyingi safar kelmayman degan xayol bilan ketmaydi. O'sha sabablarini qilib bergani uchun chortoqni stolga qo'yishga rozi berishgan. Shu bilan keyin stoldagi qo'yishni boshladik. Bu narsa juda katta samara berdi. Sababi bu mahsulot bilan birinchi marta tanishuv uchun ham rol o'ynaydi-da. Siz chortoq nimaligini qayerdadir eshitgansiz, keldingiz, yoningizda turibdi. Ichkingiz kelsa, oldingiz, ichdingiz. Agar ichkingiz kelmasa, ko'rdingiz yaqinroqda ushab nima ekan bu deb o'qib ko'rdingiz. Yana qo'yib qo'ydingiz, hech bo'lmasa mahsulot bilan tanishdingiz. Endi eng effektiv reklama O'zbekiston sharoitida hozir baribir TV reklama deb hisoblasak ham, har bitta kontaktni narxini hisobiga, cost effective deb hisoblaydigan bo'lsak, televizorda reklamani ko'rganingizdan keyin ham shunday olib ichora olmaysiz-da uni. Sizda olish nimasi uyg'onsa ham, xohishi uyg'onsa ham, siz ko'chaga chiqishingiz kerak, do'konga borib sotib olishingiz kerak-da, harakat qilishingiz kerak. Shuning uchun ozgina nima bor? Restoranda ichishingiz kelsa ichasiz, kelmasa siz uchun ninavashchi reklama turibdi. Shuning uchun bu narsani oxirgacha qildik, lekin boshqa suvlarda ya'ni boshqa yaxna ichimliklarda bu narsa ishlamadi. Ba'zi joylarda qilib ko'rishdi. Chunki yaxna ichimliklarning asosi uni muzda ichilishida. Ya'ni stol ustida u xona haroratida bo'lib qoladi, har doim ham unchalik effekti yo'q. Chortoq suvini ichilish tartibida o'zida ham xona haroratida bo'lishi tavsiya qilinadi. Shu uchun ham stolda qo'yiladi. Pandemiya qanaqa o'zgartirdi yaxna ichimliklarni? Uncha o'zgartirmadi. Muzdek ichish ichmaslikmi? Yo'q, o'zgartirmadi. Yo'q. Chunki bizada, misol uchun, ichimlik suvlarida endi birinchi ehtiyojli tovarlar bo'lganligi uchun iste'mol tovarlarida pandemiyada unaqa kasal bo'lib qolaman degan odamda qo'rquv boshlanadi. Muzda ichsam, undan ko'ra komnatni ichay degan. Ha, komnatni ichay degan narsalar ehtiyojlarigina o'zgardi. Da. Lekin bizada o'zi muzda stolda turganligi uchun o'zi muzda emas u, shundoq ham. Xo'p, marketingda siz aytganingizdek bitta do'kon ochmoqchimiz, tasavvur qilaylik. Do'kon ochmoqchimiz deb, kim kecha do'koni deb qo'ya qolaylik, mayli. Kim kecha do'konini ochmoqchimiz yoki oziq-ovqat do'konini ochmoqchimiz. Oziq-ovqat do'konini ochmoqchi bo'lgan targ'ov to'chkamiz qanaqa qilib o'lchashimiz kerakki, shu joy ishlaydi yoki ishlamaydi? Food flow. Da. Bitta shu tushochka olinadi, odam sanab o'tiriladi. Ertalab, abedda, kech payt, haftani kunida, budni kunlar, yakshanba kuni, shanba kuni hisoblanadi, bayram kuni hisoblanadi. Kasbiy paytlarimi? Hammasi o'sha atrezikli hisoblanadi. Ertalab qanaqa, abedda qanaqa, kasbiy qanaqa, kech qanaqa. Ertalab deganda nechidan nechigacha? Ertalab ishga ketish bor-ku. Ertalabki patokka, abedki patokka, kech paytga. O'sha food flow sanaladi. O'sha esingizda bo'lsa, Zafar Hoshimovdan ham so'rashgan bu narsani Korzinka yangi tochkasini ochayotganda nimaga e'tibor berishadi deilganda food flow. Undan keyin nimaga food flow, undan keyin nimaga yana food flow. Chunki odam yurmasa u joydan qanchalik sizning tovaringiz zo'r bo'lmasin, oziq-ovqat do'konlarida nimasi yo'q. Lekin kiyim-kechak do'konlarida shuni teskarisi bo'lishi mumkin.
Masalan, adashmasam Supreme edi. Adashmasam Supreme brendi. U o'sha paytda shahar markazidan kiyim do'konini ochishi uchun arenda juda qimmatli qiladi. Va u o'zini afterski dizayni bo'lganligi uchun, kollaboratsiyalar qilgani uchun, boshqa qilganligi uchun shahar tashqarisidan joy oladi. Trafik jam bo'lib qolmasligi uchun, ya'ni probka bo'lmaydi, uni do'koniga bemalol odamlar yetib boradi, parkovka hech qanaqa problemasi yo'q, kirib bemalol savdo qilishi mumkin degan nuqtai nazardan o'sha yerdan ochadi va uni qidirib-qidirib kelishaveradi. Balki men brend adashtirayotgan bo'lishi mumkin, no o'sha strategiyasi bor edi. Ya'ni har doim ham sentrda bo'lish, odamlar gavjum joyda bo'lish shart emas. Ya'ni siz mahsulotingizni o'zi nimasidan kelib chiqish kerak. Agar siz mahsulotingizni odamlar qidirib borishiga ko'zingiz yetsa, demak siz uni chetda ochsangiz ham qidirib top borishadi. Qulaylik yaratib berish kerak o'sha aytgandek. Parkovka deb qo'ydik. Na. Yaxshi. Xo'p, hozir yana bitta savolim bor. Hozir aytganingizda eng effektivni reklama bu qaysi reklama deb hisoblaysiz? Hozir digital dedingiz-da. Digital bu qimmat reklama hisoblanadi siz aytganingizda. Digital qimmat ko'rinishi mumkin. Lekin cost effectiveness bo'yicha qaraladigan bo'lsa, hozir televideniyadan ko'ra ancha nimaga chiqyapti. O'zbekistonda hali u chegaradan o'tib keta olmadik, lekin Rossiyada 3-4 yildan oshib ketdi. Effekti bo'yicha, cost effekti bo'yicha, axvati bo'yicha televideniyadan ancha tepada yuribdi. Lekin qaysidir bir biznes uchun ayni shu narsa yordam beradi yoki yordam bermaydi deb bet bo'lmaydi. Hamma narsa shu kompaniyani tanlagan mahsuloti sotayotgan va uni atrofidagi marketing mixga bog'liqda. Ya'ni shu hal etdimmi consumer journey map. Consumer journey mapda internetda sotib olish imkoniyati ko'proq bo'ladigan bo'lsa, digital reklamaga ko'proq urg'u berish kerak bo'ladi. Ularni ko'proq tutadi. Agar o'sha joyda u bo'lmasa va siz u yoqda sota olmasangiz, u yoqda faqat siz ma'lumot tarqatasiz-da, spros yaratasiz, ya'ni sota olmaysiz edi. Samo glavni kontaktda bo'lib turishimiz muhim ekan, to'g'rimi? Siz digital marketingga ko'proq anaqa qotganingiz, budjetingizda yoshlarni ko'p anaqa qiladimi? Necha yoshdagilarni ko'proq chortoq xohlayapti? Bizlar hozir kakras yo'q ishlayapsizmi unda? Bizlar hozir kakras shu paytgacha bizani core auditoriyamiz, ya'ni 30-35, 45 maksimum erkaklar edi. Endi shuni yosh artirishga harakat qilamiz. Masalan shu O'zbekiston Respublikasida 30 yilligiga bag'ishlangan limited edition etiketkalarimizni chiqarganimizda biz yoshlardan juda ham ko'p yaxshi feedbacklar oldik. Storieslarda, Instagramda mentioninglar bor-u, atmetkalar qilishlarda yoshlar ancha ko'paydi. Va yoshlar ham chortoq suvini iste'mol qilishni boshlashdi. Ya'ni yoshlar deganda 17 yoshliklar ham bor, 18 yoshliklar ham bor va uning orasidagilar ham. Shu uchun hozir bir xudo xolisi yaxshi yangiliklar bo'ladi, ular uchun baxshida bo'ladi xudo xolisi. Shu uchun biz digitalga ko'proq e'tibor qilamiz keyingi yilga. Necha foiz marketingingizni budjetini digital taklif qilar, anaqa qilar? Hozirgi kundami? Yo'q, mana shu 22 ga. 22 ga bo'limlarga bo'lgan. 30-35 bo'ladi. Anchasini olar ekanda. A, ushlarning ichida biznes podarka bormi, yo'qmi? Biznes podarka bizda har doim bor. Kimlarga e'tibor qilasizlar shunaqa joyda? Bizda shu paytgacha e'tibor qiladigan influencerlarimiz hammasi 35 dan yuqori, mustaqil biznesi bor, muvaffaqiyatga erishgan odamlarni ko'ramiz. Biz birinchi boshlaganimizda ular 20 ta edi. Hozir bir 150 ta, 160 ta bo'lib qolishgan. Juda katta hozir anaqamiz. Har doim iliqlik bilan kutib olishadi, qanaqadir sovg'a qiladigan bo'lsak, baxshidalar qilib, nima qiladigan bayramlarda tabriklab, e'tibor qiladigan bo'lsak, arzimagan narsa bo'lsa ham, lekin chiroyli kutib olishadi, xursand bo'lib, nima qilishadi, chunki sodiq iste'molchilarimiz bo'lib qolishgan. Bizga sovg'a bersak ham, bermasak ham shundoq ham chortoq ichishadi. Shu xursand qiladi. O'sha boyiga aytmoqchi bo'lgan narsamda kontakt dedik-ku. Именно бизнес подаркада азгинча DKS анақасини айтып бермоқчи бўлдим. Ўзингиз логотипингиз билан ҳадия қилатганингизда сиз айтганингиздек бой илиқлик борда. Мана сиз ҳам шу нарсани аниқ қилиб айтвасиз. Илиқлик бор. Сиз кутиб ётган одамингиздан
qanaqadir yana bir wow effektroq bir hadiya bilan yoki bir qanaqadir yaxshi anaqa bilan atmosfera bilan ko'rsangiz, u insonga qanaqadir yana bir iliqligingiz oshadi, mehringiz oshadi. Shuning uchun so'ragan narsam shunday edi. Dex korxonasida iminni B2B segmentdagi korxonalar uchun o'zining logotipi bilan birga setlar, har xil mashinaqa korporativ podarkaligi 14 yildan buyon faoliyat yurg'izadi. Shuning uchun B2B segmentda kontakt xohlayotgan, mana shunaqa iliqlik xohlayotgan, o'zining mijozlaridan xohlayotgan insonlarni Dex'da kutib qolamiz. Dex aytganingizda ana kunda voqea anaqamga kelib ketdi. Dex'ga bordik-da. Borsak, o'tdan so'g'ayotganlar hamma tanishdi, nima qarasiz-da. Borganda nima ham keluvdi-ku, GM ham kelgan edi, marketing bo'lib. Biznes sovg'alar menimcha hamma anaqada o'z o'rniga egadi. Ya'ni ko'p joyda mana bizani kompaniya Amerikada ishlaganimizda ular bizga jo'natgan sovg'amizni nima deydi? Sertifikatlar jo'natardik. Masalan, spa'ga, restoranga xohlamasdik uni ijtimoiy tarmoqlarda qo'yishini. O'shancha hech qanaqa brend qilmas edik. Oddigina Endi kompaniya shu hisobida ham a? Nima deysiz? Bu anu 5 dollardan qimmat sovg'a bo'ladigan bo'lsa, pora o'rniga o'tadi degan qoidalar emas, unaqa narsa emas. Unaqa qoida emas. Ko'p biz test qilinganda ko'p nima qilinganki, agar bizga ko'proq anu influencer qildirib sovg'a jo'natayotgan bo'lsak, ularni noto'g'ri ahvolga qo'yib qo'yarkanmiz. Keyin ulardan olgan feedbackda, ya'ni ular menga keldi, men buni qo'yishim kerak degan majburiyatni his qilib qolar ekan. Biz shunda sertifikatlarni berganimizda top mijozlarimiz bor, ya'ni ajratib olganmiz. Masalan, bir yilda, misol uchun 30 kun, 30 marta turgan mijozlar, 50 gacha turgan mijozlar, 75, 100 qilib ajratganmiz deymiz mijozlarni. Summasi bor uni. Masalan, bir xil brendimiz bor, mehmonxonamiz 3 yulduzli, ya'ni 100 dollardan sal pastroq, 4 yulduzli mehmonxonalardagi olganligi hammaga har xil uni ko'ynini ham ortib qo'ymaylik arzon narsa bilan yoki qimmat narsa bilan ham LTV'dan kelib chiqib, ha, LTV'lardan hammasini endi hamma narsalarni hisoblab qilib jo'natardik. Ishonsangiz, logotipsiz influencerlar o'zimiz ham mijozga chin dildan bergan logotipsiz jo'natgan joylarimizda ulardan kelayotgan mijozlar bo'lardi ko'p bo'lardi. Chunki biz xohlamas edik, u bizning niyatimiz ham u emas. Bizning niyatimiz haqiqatda samimiy rahmat. Samimiy rahmatda. Endi lekin shunaqa korporativni mijozlarimiz bor edi. Inson emas, corporate korxona. Korxona. Korxonaga imni logotipimiz bilan jo'natardik. Sababi o'tda kim olishini bilmaysiz. Kim olishini siz bilmaysiz. Tushunmaysiz. O'shaning uchun o'shan bilan jo'natardik-da. I bu juda yaxshi nima qilardi. Mana hozirgacha 22 ning budjetiga juda katta qismiga brend uchun ishlash yoki reklama yoki social mediaga ketgan budjetdan ko'ra topvi ichki o'zimizning mijozlarga ajratiladigan summamiz foizi oshgan. Ya'ni beradigan nimalarimiz oshgan. Sababi ulardan kelgan mijozlarni bular tayyor qilib qo'yadi deb bizga. Ularni ko'ynini olish osonroq biz uchun, ya'ni kimdir nomidan kelgan. Keyin bu yerda simvolika ham juda katta rol o'ynaydi. Masalan, kecha Sherzodaka Qayumov fratelikasi. O'sha kishi bilan o'tirib gaplashib, brand idea to'g'risida gaplashdik. O'sha endi gaplashib nima qilganimizda shunaqa xulosa kelganmizki, kompaniya branding qiladigan bo'lsa biror narsani, albatta o'zini qadriyatlarini uni ichiga singdirish kerak. Ya'ni faqatgina logotip bo'lish, logotip bo'lmasa ham bo'ladi unaqa holatda-da. Kompaniyaning qadriyatlari o'sha narsani ichiga singdiriladigan bo'lsa, masalan, uni olgan odam bog'lanadi-da. Uni olgan odam bog'lanadi. U logotipiga boshqasiga emas, imini shu qadri borligi uchun. Masalan, aytaylik, agar bir ekologik nima tozalikni, anu recyclingni olg'a suradigan biror kompaniya bo'ladigan bo'lsa, sizga bir qog'oz idishda naqa beryapti, bir korobkada uni ichida bir narsa bor. Xullas, aytib yozilgan. Ozgina suv quyib tursangiz, buni ichidan hayot yaraladi deb yozib qo'yganda, siz o'zingiz stolingizga qo'yib, har zamonda suv tomizib turasiz-da. Ikki uni ichidan bir nima o'z chiqadi, qanaqadir glyukoz chiqadi. O'sha hamma ichidagi mahsulotlar qayta ishlangan gruntlardan qilingan, ichida nimadir urug'i bor.
sizinga har kuni bir interesni harakatlar qilib, suv qo'yib, nima qorasida, bitta gul o'sib chiqadi. Yoki o'sha yerda nimasi bor endi, yozuvlari bor. Siz har doim bitta yangi hayot yaratishi ilinjida bo'ling, nimandir yo'q qilmang, mana bu qilayotgan ishlar tabiat ifloslanishiga olib keladi, o'simliklar kamayib ketishiga olib keladi, tabiatimizni asraylik degan gaplardan ko'ra bu kuchliroq ishlaydi-da. Chunki o'zingiz qo'lingizda, eksperiensda bo'lib turibdi, har kuni kontaktingiz bor-da, suv quyib, parvarishlab borasiz. Shu narsani ichidan his qilib boradi-da odam. Mehr berib shunaqa. Shuratki, bu savollarga o'tamiz. Qanaqadir savollar bo'lsa, agar bexijolat savollarni beraverasizlar, savollar ancha yig'ilib qolgan ekan, nohaqli savollarga e'tibor beramiz. Ha, 5-chi savol yoqdi-da, bitta shuni o'qsam aylim. Mahsulotga talab yaxshi, raqobatchi deyarli bo'lmagan korxonada marketing strategiyasi qanaqa bo'lish kerak, deyiladi. Demak, buni monopol bo'lmagan holat deb hisoblaymiz. Ya'ni u monopol emas, hali bozor ostin-ustun qorishga kuchi yo'q. Lekin hali raqobatchisi yo'q. Qanaqa harakat qilish kerak desa, targ'ov tochkani o'zini mahkam ushlash kerak. Shu joyda shu o'zini territoriyasini belgilab, shelf tokerlarni, tsenniklarni hammasini qo'yib, o'sha yerda lider ekanligini ko'rsatib yursa bo'ldi. Ortiqcha reklamaga pul sarflab, yana qo'shimcha talab qilaman, boshqa qilaman, chunki bu konkurent yo'q, uni katta xarajat qilmasa ham bo'ladi, lekin o'sha yangi konkurent kirmoqchi bo'lgan taqdirda ham do'konlarni o'rganishni boshlaganda lider kimligini ko'rsatib qo'yish kerak. O'sha yo'ldan yursa targ'ov tochkani esdan chiqarib qo'yish kerak emas. Hamma narsa yaxshi bo'lganda odatda targ'ov tochkalar esdan chiqib qoladi. Lekin chortoqning kuchli tarafi mimozil. Chortoqning kuchli tarafi yurtboshimiz sizlarga borganlarlari, shuni har bir nima deydi, iste'molchiga taklif qilganlari bo'ldimi yo nima bo'ldi bunaqa rinikka oson kirib keta oldinglar. Uni unaqa katta ta'siri bo'ldi deb nima qila olmayman savdomizda. Sababi u kishining e'tiroflari biz uchun yordam berdi. Ba'zi bir joylarda biz misol uchun diplomatik tashkilotlarga, elchixonalar bo'lishi mumkin, boshqalar bo'lishi mumkin. Rosa kommersiya predlojeniyalar berib, shu paytgacha o'tolmaganmiz shortlistga. Ya'ni yangi chiqqan mahsulot, ularda ana diplomatik xavfsizlik qoidalari bor. Shunchaki ishonib biror mahsulotni olib qo'yish olmaydi. Shuning uchun ham shunaqa katta tashkilotlarga kirishimizga juda katta yordam bergan bu narsa. U kishining e'tiroflari bo'lgandan keyin, demak, ha, diplomatik xavfsizlik nuqtai nazaridan bu narsa tekshiruvdan o'tgan degan ularda galochka bo'ldi. Nima bo'ldi? Lekin oddiy iste'molchi nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, mana ular aytdilar, hammaga sotinglar, hammada dasturni bo'lsin, nima bo'lsin degandan keyin bizaga distributorlar tarafdan chiqish ko'p bo'ldi. Ya'ni mana hozir u kishi davlat rahbari bu narsaga e'tibor qilgandan keyin iste'molchilarda ham juda katta talab uyg'onadi deb turib, distributorlardan qiziqish bo'ldi. Lekin oddiy iste'molchi tarafdan unaqa katta bir nima bo'lgani yo'q. Ajataj bo'lib birdaniga nima bo'lib ketgani yo'q. Ani voy, hozir talabimiz ko'tayib ketib qoldi, nima qilamiz endi degan holat bo'lgani yo'q. Bizga qo'ng'iroqlar ko'p bo'ldi. Ya'ni chortoq deganda odamlar tushunishni boshlashdi nima ekanligini. Lid generatsiya berdi shu joyda masalan. Lekin lid generatsiya ham imini o'rtadagi katta sotuvchilarga. Tushundim. Katta sotuvchilarga, top levelga. Pastda asosan masalan sizda chortoq haqida tushuncha bor, lekin do'konga chiqasiz yo'q. Bu katta xato. Shuncha reklamaga pul sarflaysiz, boshqa qilasiz-da, lekin chekka hududlarga yetkazib bormagansiz chortoqni. O'shandan keyin mana uje e'tiborga tushildi. E'tirof qilindi, aytildi, eng chekka qishloqlarda ham chortoq bo'lsin deyildi. Bu naborot bizga juda katta mas'uliyat berdi-da. Katta mas'uliyat berdiki, davlat rahbari bu narsani e'tirof qilgandan keyin endi ularni ishonchidan chiqib ketadigan bo'lsangiz, chekka hududlarga borganingizda chortoq bo'lmay qolsa, endi u sharmandachilik. Shuning uchun 3-4 barobar ishimizni ko'paytib ketdi. Biz oldin misol uchun 100 tempda ketayotgan bo'lsak, endi iloji yo'q, 300 tempda ishlashga majburmiz. Har bitta joyga qo'yishimiz kerak, gaplashib, kelishib, dasturlik qilishimiz kerak.
ko'chaga chiqib chorta deganda top oladigan bo'lish kerak. Kecha shunga Sherzod aka shunaqa do'tdilar. Odam bitta narsani o'ylashni boshlasa, atrofida ko'rinaveradi, har xil joylarda. Masalan, siz Tesla olgis kelib, Teslani niyat qilsangiz, hamma joyda Tesla ko'rinadi. E'tibor berish boshlaysiz. Qana qilib shuncha Tesla bor ekan deysiz. Yo'q bo'lmasa, bir uydan ketayotganingizda ayolingiz Pampers olib keling desa, supermarketga kirasiz, aptekaga kirasiz, faqat Pampers ko'rinaveradi ko'zingizga. Shunga deydilar ben oshqozonim og'riganda chorta ochib turaman deydilar. Endi shu chortoni deb qaqqa qaramasam chorta deydilar. Hamma joyda borsizlar. Shuning uchun biz retailga katta e'tibor qilganmiz shundan keyin. Men bu narsani nega aytayapman? Shu yurtboshimiz Tojikistonni bilan o'rtadagi aloqalarni tiklayotgan paytlarida o'sha Media Uzbekistan bo'lib biz ham o'sha vistovka nimaga borganmiz, Dex korxonasi bilan birlar edi. O'shanda kakras chortog'on borgan ekan. Bir oshxonaga bordik, Shukratga. Oshxonaga borsa agar hamma oshxonaga to'rtta blokdan hadya qilib ketishibdi-da. Marketingga xod bo'lsa kerak bu. Har bitta oshxonaga borganimizda endi bilajak o'shatiladigan oshxonalarga bordik. Osh markazlariga bordik, boshqalarga bordik. O'sha yerda qarasak, har bitta nimada vhod oldida to'rtta blokdan kakban kompliment ko'rinishida yoki hadya ko'rinishida tashab ketishgan ekan. I bu narsada olib qiziqish bilan iste'mol qilishayotganligini ko'rdik. Va bu narsada men aytdimki, ha, bularga juda ham katta bir qanaqadir yo'llanma, yo'nalish yoki deb ochib berilgan yo'l bo'lsa kerak degan fikr etdim-da. O'sha yerda bir qanaqadir odam xursand ham bo'ldi. Chunki rinikka kirib ketishimizga, bir-birimiz bilan splachoyni oldinga eski holatimizni qaytarishimizga bir qanaqadir ko'mak bo'ldi deb o'ylayman. Albatta, bu tarafdan davlatning yordami juda katta bo'ldi. Made in Uzbekistan qaysi davlatda bo'lmasin albatta taklif qilishadi, chortoq bo'lmasa iloji yo'q deb chaqirishadi. Bizga ham nima deydi, endi bunaqa imkoniyat bo'lgandan keyin albatta maksimal darajada samarali foydalanishga harakat qilamiz. Mana o'tgan nimada Galfutda Dubayda ham oziq-ovqat yarmarkasi bo'ladi. Juda katta, dunyo bo'yicha eng katta oziq-ovqat ko'rgazmasi. Shunda ham taklif qilishdi, bordik. Dubayda juda iliq qabul qilishdi. Suvni hozir mana hozir katta ekspoda ham O'zbekistonning qaysidir pavilyonida biz ishtirok etmayapmiz, lekin O'zbekistondagi eksportchi kompaniyalar chortoqni kelib bizga olib borishimiz kerak, O'zbekistondan ko'rsatmasak qanaqa bo'larkin deb bizga suv ajratib berdik, olib borib hozir shu yerda prezentatsiya qilishyapti. Xuddi shunaqa Tojikistonda ham, Belarusiyada ham bo'lganda hammasida ishtirok etganmiz. Albatta bu narsa katta eshiklarni ochadi. Qilingan e'tibor, e'tirof bu narsa imkoniyatlardan tashqari ham katta mas'uliyat ham beradi. Eksportga chiqa oldinglarmi shundan keyin? Ha, albatta. Hozir savol beribdilar, mana Koreyada chortoq bormi deb. Koreyada chortoq bor. Koreyada chortoq bor. Shu Koreyada SNG fuqarolarida uchun bag'ishlangan do'konlar tarmog'i bor ekan. Asarchi Products degan kompaniya bilan ishlaymiz. O'sha kompaniya chortoq suvlarini olib ketishgan. Hozircha endi anu tekshiruv masalasida kamroq olishgan, Xitoyga olib ko'rishdi. Belarus bilan yaxshi ishlaymiz, Qozog'iston bilan yaxshi ishlaymiz. Qirg'iziston, Tojikiston, ularda ham hammasida faoliyat yaxshi, Xudoga shukur. Hozir mana oxirgi yarim yil Qozog'istonda ham shu restoranlarga chortoq suvini qo'yish bo'yicha ishlar olib bordik. Ular uchun ham bir yangilik bo'ldi bu. Qozog'istonda unaqa praktika yo'q ekan. Zo'r effekt berdi u yoqda ham. Men bitta boyagi narsa kelgandi Shuhratga. Men siz aytganlaringizdek, bular aytganlardek, Habibulla akam aytganlardek, Turkiyaga borsangiz yoki boshqa davlatlarga borsangiz, stol ustida to'g'ri siz aytganingizdek, pomolchani suv bo'ladi. Suv bo'lganda gazsiz suv bo'ladi. Tushunasizmi? Gazsiz suv. O'shanda mana kelib o'tirganingizda stolda necha kishi bo'lsangiz, har bitta odamga o'sha suvdan quyib beradi. Bu neabsurdaysa anaqasida shu kelib o'tirdingizmi qo'yib beradi. Hozir gazli suvni berganda ishtahani yopib qo'ymaydimi? Ha, chortoqni shu oshqozon sekretsiyasini yaxshilaydigan funksiyasi bor-da. Именно shu funksiyasi uchun ovqatdan oldin agar ovqatdan 15-20 minut oldin ichilsa, bu oshqozonni hazmini yengillashtiradi. Ya'ni oshqozonning ishi nima? Oshqozonning ishi siz chaynamagan ovqatni yaxshilab chayna berish, ya'ni ham maydalab beradi, keyin ichakka o'tkazadi. Chortoq misol uchun ichganingizda qizilo'ngichdan, sensordan nima o'tadi?
ovqat yeyish boshladi degan miya informatsiya keladi. Restoranda odatda 15-20 minutda ovqat keladi. Ovqat kelishiga siz oshqozoningiz tayyor bo'lib turadi-da. Kislota ajralib, hazmni kutib turadi. Ovqatni yeysiz-da, siz keyin aperitif qilgan bo'lsangiz, odatda top level restoranlarda o oddiy suvga ozgina soda va limon kislotasi ham qo'shiladi. Gazsiz suv bo'lsa ham. Chunki o'sha sekretsiyani nima qilish uchun, rivojlantirish uchun. Tushunarli. Siz mo'ljallaganingizdan sal ko'proq yeyishingiz mumkin. Средний чек oshadi. Shotgun savolga e'tibor beramiz. Savolga qaytamiz. Mana bir-ikkitasini bu anaqalarni o'zi Haybulla aka o'zlari o'qib berdilar. Agar iloji bo'lsa hamma savollar savol bitta mana umumiy 9 ta savol hozircha chiqazib berishdi. Iloji bo'lsa qisqa aytib ketsak, hamma ma'lumcha berilgan savol, bu ham mehnat qilib yozishyapti, o'sha savollarga javob berib ketsak, yaxshi. Mana birinchi savolga o'tadigan bo'lsak, Mirjalol Mamajonovdan savol kelibdi. Assalomu alaykum. Bilamizki, marketing doimiy o'zgaruvchi jarayon, lekin marketing bo'yicha o'qish kerak bo'lgan eng yaxshi kitoblarni tavsiya bering. Endi bu boshda siz birinchi kirish qismida tavsiya berib ketdingiz. Agar qisqacha, ya'ni 2-3 kitobni yana bir aytsangiz, menimcha boshdan ko'rmagan bo'lsa kerak. Bu marketingda ishlamaydigan odam uchun albatta o'qilish kerak bo'lgan kitob bu. Endi marketing asoslari Philip Kotler, reklama haqida Ogilvy'ning kitobi bor. Undan keyin Jack Trout asarlarini o'qisa bo'ladi. Pozitsioniruvniy bo'yicha, differentsiatsiya bo'yicha, yoki boshqa shu biznes kengaytirish bo'yicha. Lekin o'qiganda men tavsiya qilardimki, uni mazmunini tushunib o'qish kerak. Ya'ni billboard ishlatishni boshlaganda odamlar nimaga billboardga keldi? Ya'ni yechim nimaga? Aynan billboard yechim emas. Billboardga nima uchun joylashdi degan logikani tushunish muhimroq. O'sha narsasiga e'tibor berib o'qishsa, keyin yangi-yangi shunaqa reklamli plashatkalarni kashf qilib borishadi. Shunda zamon bilan hamnafas yashash mumkin. Bo'lmasa, misol uchun 1920-yillarda billboard tashkil qilingan bo'lsa, billboard tashkil qilishdan sabab gazetadagi bosma reklamaning narxi qimmat bo'lib qoladi-da. Lekin ular tashqariga o'zim yasab qo'ysam, bir marta yasasam ko'proq turar ekan, arzonroq tushadi deb turib reshenya qilishgan. Keyin uni egasiga boshqasi kelgan, menikini ham qo'y bir burchagiga degan, shunaqa qilib u biznesga aylangan-da. Keyin avtomobil sohasi rivojlangandan keyin yo'llarni chetiga qo'yishni boshlashgan. To есть buni logikasi reklama xarajatlarini optimizatsiyasidan kelib chiqqan. Endi hozirgi kunda ham agar shu analiz bilan o'ylaydigan bo'lsak, yangi-yangi reklama plashatkalari ko'p-da. Masalan, polkani reklama ko'rinishida ishlatish misol uchun hozirgi kunda bu norma, lekin 2 yil oldin yo'q edi. Oddiy misol qilib aytadigan bo'lsangiz, liftlarni oladigan bo'lsangiz, hozirgi kunda bizda Fox liftlarda chiroy, yani ranglar nimalar qilib tashlashdi ko'proq. Chet davlatiga borsangiz, har bitta qarich siz aytgandek, har bitta qarichdan foyda daromad kelish kerak-da. Shunaqa mana men mehmonxonada bo'lsa, mehmonxona oladigan bo'lsa, bitta mehmonxonada 7 ta outleti bor-da. Misol uchun juda ko'p 3 xil restorani bor, oddiy misol qilsangiz-da. Alohida kofe nimasi bor. De, o'sha mehmonxona qani liftni ichida odam ko'proq vaqt ketkizar ekan. Keyin bizani reseptsiyaga kelib gaplashgandan ko'ra, nima bor degandan ko'ra degan savol bor. Chunki 20 etajdan pastga tushgungacha u nimani qarashi mumkin? Telefonini yoki atrofini-da. Shuning uchun liftga qismi qacha bo'lsa ham nima konsept, italyanski restoran bormi? Mana bu etajda mana bu deb yozib qo'yilganda. O'shaning uchun kitob o'qiyotganda ham siz aytganingizdek, mana qo'shilaman fikringizga, buni tahlil qila olish kerak. Shu narsa u nimaga kelgani sababini ozgina bitta olgan ma'lumotni ichiga yana kirish kerak, research qilish kerak, o'qish kerak, o'rganish kerak. O'sha yerdan olingan bilimlarni yozib borish kerak. Yozib tavsiya o'zim ham yozib ketaman-da. Mana baxtiyorki kitobni o'qiganimda yozib olaman, o'zimga plan qilganman. O'sha yozgan narsalarni men kirib qayta tahlil qilaman, solishtiraman o'zimizdan ishda nima bo'lgan o'zi bu, bizda qanaqa ketyapti degan narsa bor. O'shaning uchun kitob bu yaxshi sizga informatsiya. O'sha informatsiyani siz qanaqa qilib qo'llab anaqaga YouTube'ga foyda keltirishga o'ylashingiz kerak. Buni kitobni bildingiz degani siz hamma narsada yaxshi bo'lasiz. U dunyo qarashingizni o'zgartiradi. Bilmagan
so'zlaringiz chiqib keladi. Bilasiz, ertaga networking qilayotganda ham sizga yordam beradi. Ko'plik kitob o'qigan, mana uchalamiz ham Philip Kotler kitobini o'qiganmizdi. Hozir uchalamizga savol berilsa, nimani o'rgandingiz desa, uch xil uje fikr chiqishi aniq bo'ldi. Albatta. Ikkinchi savol, Shokir Yakubov degan ekanlar. Assalomu alaykum, Habibulloh aka, marketolog faoliyatingizdan bitta ajoyib bir o'xshagan hayotiy misoldan bir case aytib bersangiz. Biz kabi yosh marketologlar qiziqarli bo'lib qolgan edi, qolgan bo'lardi demoqchi shekilli. Tak, men uchun juda ham bir qadrli case bor. Olma selfie ola olmaydi degan kompaniya qilganmiz, Samsung Electronics'da. 2015-yilda adashmasam, Samsung birinchi smartfon ishlab chiqargan, krishkasi ochilmaydigan, batareyasi almashmaydigan telefon. Shu paytgacha batareyasi almashishi Samsungni yutuqli taraflaridan biri edi. Va o'sha narsa endi yo'q. Endi u tsenli metallический korpus, butun metal alyuminiydan ishlangan korpusda. Ve o'sha momentda dünyadaki en ingichka smartfon edi u. A seriya chiqqan. O'shani O'zbekistonda roligini yo adaptatsiya qilishimiz kerak, yo lokalni syomka qilishimiz kerak. Flagmanlarga ruxsat yo'q edi, A kategoriyaga ruxsat bor edi. Keyin bizda 3 xil variant bor edi. Reklama agentligi 3 xil variant olib kelishdi. O'sha yili Rossiyada Viktor Anni anaqasini qilishgan, chang'ichi sport ustasi bor. O'shani chang'isini nimasiga qiyoslashgan A kategoriya smartfonini, chunki u ham ingichka, u ham shunaqa o'tkir va siz ham shunaqa omadga erishishingiz mumkin. Yevropada yoshlarga urg'u berishgan, u yoqda skateboard uchayotgan bolalar, rolikda uchayotgan bolalar, jingalak, afroamerikanits, shunaqa har xil irqdagi bolalarni ko'rsatishgandi. Endi uni ikkalasi ham bizga to'g'ri kelmaydi. Rossiyanikini adaptatsiya qilamiz, Yevropanikini adaptatsiya qilamiz. Ulardan kelib chiqib nimadir qilamiz, u ham to'g'ri kelmayapti-da. Keyin o'sha o'tirganimizda keyin bunda yana bitta yutuqli tarafi o'sha paytdagi eng katta face kamerasi bor edi-da, ya'ni selfie qilish uchun eng sifatli kamera shu smartfonlarda edi. Keyin olma desechi dedi-da. Olma selfie ololmaydi desechi dedi. Keyin hamma jim bo'lib qoldi-da. Men ayta olmayman bu narsani. Keyin yo g'alatimizsan, u brendni qanaqasi ushimlanib bo'ladi, mumkin emas. Yo, biz ko'rganmiz praktikada brendni nomi Apple. U olma emas. Ya'ni biz o'xshatish qiladigan bo'lsak va buni asoslab bera oladigan bo'lsak, bu narsani ishlatish mumkin, bundan foydalanishgan. Boshqa davlatdagi Samsung adeliniyalari ham foydalanishgan, shunaqa chiroyli treninglar qilib ko'rishgan. Hech qanaqa sud ish narsa yo'q. Keyin biz istoriyani olma temir moddasiga boy deb boshlaganmiz. Chunki olmada temir moddasi bor, boshqa mevalardan ko'ra ko'p. Lekin Galaxy'da undan ham ko'p degan rolik bo'lgandi. İki oxirida ha aytgancha olma keyin selfie ola olmaydi deyilgan. Ya'ni biz smartfonni meva bilan solishtiramiz, boshqa bir smartfon bilan emas. Buni temir moddasi undan ko'proq bo'lganligi uchun uni olyapti, olmani yeysiz faqat. Selfie ola olmaydi degan nima bilan? 2 hafta, 3 hafta ichida juda katta ajotaj bo'lgan. Ya'ni shu olmani chopayotgan telefonni beringlar deb malikada rosa sotuv bo'lgan. Antimonopoldan telefon qilishgan. Sizlar brend ushimlanib qolsizlar bu anaqa deganda, mana mashinaqa asosga kelib ko'ra biz shu ish qildik. Agar yana savollar bo'lsa, buni to'g'rilashimiz mumkin. Agar nokta temir moddasi ko'proqligini agar bizga tushuntirib bera olsangiz, nokni qo'ygan bo'lardik yoki badanni qo'ygan bo'lardik deganimizdan keyin hamma savollar yechilgan. Shu paytgacha masalan, reklamaga biror rolikka shunaqa bir virusni qilishga yoki bir provokatsion rolik qilishga kirishadigan bo'lsangiz, asosini tanlab qo'yish kerak. Samsung dollar ajratmagan. Yo, Samsung ishchisi edi bu payt. Ha, shunaqa bo'lgan. Keyingi savol Sardor Nematullayevdan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshi marketolog bo'lish uchun oliy ma'lumot bo'lish shartmi degan savol berilibdi.
Saviyeli marketolog bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Lekin oliy ma'lumot degani bu albatta bo'lish shart degan narsa emas. Chunki oliy ma'lumoti bo'lmagan odamlarning ham dunyo qarashi keng bo'lsa, analiz qilish qobiliyati bo'ladigan bo'lsa, bemalol uncha-muncha bu ishlar qo'lidan kelmaydigan oliy ma'lumotli kadrlardan yaxshiroq ishlashi mumkin. Ya'ni diplom bilan belgilanmaydi, lekin bizda nimagadir oliy ma'lumot degan narsa sal diplomga bog'lab qo'yishdi. Oliy ma'lumotda odam o'sha universitetda o'qish jarayonida men shu narsani bolaligi ko'proq maslahat bergan bo'lardim. Oliy ma'lumot olish jarayonida 80% bilimni odam baribir mustaqil izlanishlardan oladi. Uni 10%ini imtihon paytida tayyorlanishdan oladi, 10%ini o'qituvchidan oladi. Shuning uchun oliy ma'lumotni bir universitetni saviyasiga bog'lash, yoki bo'lsa o'qituvchilarni dars beryapti, bermayapti degan narsaga bog'lashdan men har doim yuraman. Chunki Hindistonga borganimizda bu narsani tushunganmizda. O'qituvchi faqat kitoblarni sonini, avtorlarini aytadi, qaysi betlarni o'qish kerakligini aytadi, bo'ldi. Qolganini o'zingiz o'qing, nima qiling, hind studentlari bibliotekadan chiqmaydi. Men litseyni bitirganimda qasam ichib o'rgandimda, bunaqa qattiq dars qilmayman boshqa deb, chunki 24 soat ichida qarib 18-20 soati dars bilan o'tardi. Hindistonga borganimizda bir bizdan oldin Hindistonni qizil diplom bilan bitirayotgan Qoraqalpog'istonlik qiz bo'lganlar, Elmira opa. Ular aytganlarki, 24 soat sizlarga yetmaydi. Men yig'lab duo qilgan paytlarim bo'lgan, Xudoyim, nimaga bir sutkani 24 soat qilgansan? Agar 25 soat bo'lganda 1 soat o'xlarmidim degan. Shunaqa qattiq o'rganlar, hozir misol uchun shu kishi Westminster'da dekan bo'lib ishladilar, dars ham berdilar. Hozir Angliyada dunyodagi top 4 taligiga kiradigan kompaniyada juda bir yaxshi lavozimda ishlaydi. Mana bu oliy ma'lumot. Mana bu oliy ma'lumot, oliy ma'lumotga yondashish. Shuning uchun agar shunaqa yondashiladigan bo'lsa, albatta u professional odam bo'ladi. Keyingi savol Shokir Yakubov savollarga javob berib o'tdik, stol ustidagi. Undan keyingisiga ham javob berdik. Yana bitta savollari bor ekan. U savollari Chortoq kompaniyasi karantin paytlarida qanday marketing choralari olib borildi va u qanday yo'l bilan qutula oldi degan savol bo'ldi. Oziq-ovqat tovarlariga karantin umuman ta'sir qilmadi. Faqatgina talab oshdi. Undan tashqari Chortoq suvida ya'ni kislorod konsentratorlaridan keyin Chortoq suvini ham ichish tavsiya qilindi organizmni yaxshilash uchun. Bu lobizm emas edi, bu haqiqatan vrachlarni tavsiyasi bo'ldi. O'sha kasalxonalarga yetkazib ana qilindi. Qanchadir qismi xayriya ham qilindi. O'sha respublikadagi karantin markazlariga nima qilindi? O'sha samarasi bo'ldi bu narsa. Zo'r, lekin mana shu pandemiya paytida ham Amerikada yopilgan mehmonxonalarni, mehmonxonalarni hattoki boshqa mana New Yorkda ko'payib ketdi-ku, branch New Yorkda juda avj olganda ular birinchi ko'proq o'rgandi. Qanaqa davolashga kelganda, o'shanda butun hali rivojlanmagan, hali ko'paymagan shtatni nimalari o'zlarini, nimalari anaqalarini jo'natishdi-da, nurslarini hammasini boringlar New Yorkga, ham yordam beringlar, ham davolanish nimasini o'rganib kelinglar, New York jo'natishdi-da. O'shanda ko'pgina yopilgan mehmonxonalar eshigini ochib berishdi. Qo'shimcha ularga raxsat qilindi, davlat tomonidan qo'yilgan talablar bo'lgan, yashash joyi nimalarga javob berish kerak degan talablar qo'yilgan. Hattoki shu mehmonxona egalari, mana shu yopsam, men zarar kirmayman degan mehmonxona egalari shuni ochib berishdi. Hattoki unga 100 ming, 200 ming dollarlab ajratgan holda o'shatga har bitta nursga sharoit yaratib berishdi. Oshpazlar chiqib, menga pul kerak emas, oylik kerak emas, produkt beringlar dedi deb o'shatdi. Paket paket qilib ertalabga tayyorlab qo'yishadi. Chiqib ketadi, katta mana bu shkop joy bor. Shu yerda paket paket har bitta nurs uchun ovqat. Kelganda abet. Hammasi endi qo'l bilan tekshirish mumkin emas. Tayyorlashlar responsibility bo'lmasdi. Bu narsa mana shunaqa narsada uje bilinadi-da, ham bu marketing bo'lib ketdi xohlamagan holda va bu ularga bo'lgan ishonch ortib ketdi. Qadr do'sti. O'shaning uchun qiyin bo'lgan vaziyatda korxonalarni anaqaga yordam berishi ko'p hollarda jamiyatga yordam beriladigan bo'lsa, albatta
Bu Alloh taoloning ham va'dasi bor. Ya'ni birni bersang, 10 ni beraman degan. Bu kamida. Shuning uchun bunaqa paytda ham hech kim qarab turmaydi. Turish kerak to'g'ri. Ya'ni keyingi savolimiz Shohruxxon Said Ahmadovdan ekan. Assalomu alaykum. Qanday fazilatlarga ega bo'lgan insondan kuchli marketolog chiqadi deb hisoblaysiz? Bitta so'z bilan aytganda, thinking out of the box. Ya'ni ramkalardan tashqari chiqib bir nostandart qanaqadir nimalar ko'rish, o'ylash. Kritik fikrlash qobiliyati bo'ladigan bo'lsa, analitik qila oladi. Kritika nimaga degan savol berish yaxshi ko'rsa, demak, analitik qila oladi. Va o'shandan xulosa qilib turib, nostandart, shu paytgacha qilinmagan biror yechimga qo'rqmasdan, yangi trend yarata oladigan bo'lsa. Bu yerda bitta anaqa case ham esimga tushib ketdi. Hozir qaysi nimada o'qiganim esimda yo'q. Anaqada, high schoolda anaqa bolalarni yig'ib turib, teleskopda agar eshitgan bo'lsangiz, uni osmonni ko'rgan. I bola o'chirib bo'lib ketgan, shu payt teleskop birinchidan bo'lgan. I hamma qarayotgan bo'lgan, birinchisida qaragan, kuchli anaqa o'qituvchisi bo'lgan. Qaraganda hech narsa bitta bola aytgan, hech narsa ko'rmayapman degan. Hech narsa ko'rmayapman degan, fokusini to'g'rilagin degan, fokus to'g'rilamagansan degan. Xo'p degan, fokus to'g'rilaganda endi ko'rdingmi? Ha, ko'rdim degan. Ketidan bola kelib o'rgan, hammasi ko'rdim va degan. Oxirida bitta bola kelganda hech narsa ko'rmayapman, faqat qop-qora narsa ko'ryapman degan. Keyin degan unda linsni to'g'rilagin degan, linsni to'g'rilagin. Unda to'g'ri hech narsa ko'rmayapman, qop ko'rasan. Sen ahmoqmisan degan shuncha bola ko'rdi degan edi hammasi. Noto'g'rini uni noto'g'ri qilsan deb o'ylagan. Keyin u odamla bitta qarab qarasa, u ham qop-qora narsa ko'rgan. Kosmos shu ekan deb o'ylagan bola. Ha, ham yo'q, bola uni vaqo o'ylamagan u nimasini ochish esdan chiqib qolgan. Kirishkasi. Bundan nima xulosa chiqarish mumkinki, agar siz sizda qo'rquv bo'lsa-ki, mana bu ko'rdimi, men ham ko'rdim demasam, o'zi uyalaman. Ko'zing ko'rmasan. Hamma bolalar bu ko'rdi-ku, hozir men ko'rmadim desam, bularni oldi xijolat bo'laman degandek, o'shani orqadan trend ketavergan. Lekin oxirgi bola aytgan, "Yo, to'xta" degan, "Men ko'rmayapman" ko'rmadim. Siz ham shunaqa bo'ling. Ya'ni kimdir nimadir qilayotgan bo'lsa, aytayotgan bo'lsa, bu to'g'ri deb turib, hammani ketidan yurmang. Nimaga to'g'riligini bilib oling. Agar haqiqatda shu narsa to'g'ri bo'lsa, keyin qo'shini yoki yangi to'g'ri narsani yarating degan. Endi buni bitta qo'pol nimasi bor, inglizlarda buni maqol sifatida ham aytishadi. Savol berib ahmoq bo'lib tuyulish, savol bermasdan ahmoq bo'lib yashashdan ko'ra yaxshiroq deydi. Ko'p qaytarilgan. Endi buni Navoiyni ham baytlari bor bu bo'yicha. Chiroyli aytilgan unda lekin. Kamal Engelsovdan berilgan ekan. Koreyadan kuzatyapman. Bunga javob berdingiz, Koreyada bor dedingiz. Kamoliddin Mahmad Mirzayevdan javob berilibdi. Brendda inson rasmini qo'ysak, u biznesda qanchalik ahamiyatga ega? Brendda inson rasmini qo'ysak. Agar u biznes ideyasi asoschisi bo'lsa va o'sha odam atrofida u narsa aylanadigan bo'lsa, masalan KFC, u odamni misol uchun yuzini butun dunyoda hamma taniydi. Keyin misol uchun Uncle Ben's bor. Uncle Ben'sda ham o'sha yuz bor. Taniqli guruch. Uncle Ben's misol uchun hozir yoshlar bilmasligi mumkin, lekin biz hali kichkina edik, payt bog'chaga borardik, tog'am olib berardilar. Uncle Ben's, Uncle Ben's deb rosa so'rardim. Ey, mening laqabim Uncle Ben's bo'lib qoluvdi-da. O'sha tushi aniqa kulib turgan chehra menga yoqardi, shunaqa simpatiya bor. Neuromarketingda o'zi odam ko'zni yaxshi ko'radi. Ko'z bilan kontakt qilish yaxshi ko'radi. Smaylik ham shu uchun o'ylab topilgan o'zi. Har xil shakllardan foydalanmaylikda, o'sha odam yuziga yaqinroq bir narsa bo'lsin deb nima qilishgan. Shu uchun iloji boricha ko'zlar, yuzlar, uni shakllari ishlatilishi bor narsa. Misol Amazon logotipida ham shu kulgi logotipdan uzoqroq qarasangiz, o'qisa bo'ladi. Imkon bo'lsa ishlatish kerak, imkon bo'lmasa bunga albatta urg'u berib, albatta yuz bo'lish kerak ekan deb harakat qilish ham kerak emas. Kompaniyani stilidan, уже sohasidan kelib chiqadigan narsa. To'g'ri. Hozir men o'zimda savol tug'ildi-da. Bu savol tug'ilishining sababi bitta case'dan bo'ldi. Coca-Cola bilan bo'lgan case-da, men uni ko'p aytib berganman. Mana retail bilan ishlaysizlar. Buni berayotganim sababi bir kun men anaqa kirdim, men o'zim ham chorta ichaman. U ham barjomi ichadi. Chorta unga yordam bermaydi deydi u ham. Faqat barjomi. Men bir marta barjomi ichganman. Juda anaqa qilmaganman, qabul qila olmaganman, icha olmaganman. Keyin chortoq bir kun bordim,
endi chortoni oshqozon hazm bo'lmayapti, men prosta yoqtiraman chortoni, gazi bo'lib kuchli emas, boshqalarga o'xshab, suvi yumshoq. O'shancha men ko'proq chortoq ichaman, gazli suv ichgan kanlayin, oshqozon uchun emas, hazm qilish uchun emas. Bir kun kirdim, taxlab qo'yishgan, oldim bir 4 dan 5 tasini olib keldim. Olib borsam anaqa ekan u. Limon. Yo, limon emas. Miyatali ekan-da. Shuni ochdim, bitta ichdim, voy nima oldim dedim-da. Endi anaqa logotipni men o'qimadim. Undan qaradim, chortoq, kichkina mana miyatani nimalari bor ekan, keyin e'tibor berishni boshladim. Ya har safar boshda oldim-da, olib hammasini ko'rib olaman, keyin olaman bo'ldim-da. I ko'p hollarda bizada-chi, anu narsa olganingizdan keyin qaytarsangiz-chi, uni qaytib olish olmaslik ehtimoli juda katta-da. Shunga chiqmaysiz ham, ishonmaysiz bu narsa borligiga. Qanaqa sizlarda bormi shunaqa vaziyatlar, kimdir adashib olib kelib qolsa retail olishi, qanaqa shunga bir choralar qilgansiz? Retail qaytarib olishi bo'yichami? U faqat srok bo'yicha hozir, agar masalan do'konda sroki o'tgan tovar bo'ladigan bo'lsa, iste'molchi uni ko'rib qolib aytadigan bo'lsa, u qaytara olinadi, lekin qolgan narsalarida afsus biz aralasha olmaymiz. Masalan, bir xil vaziyatlar bo'lib qoladi, suv kerakligidan ko'ra kamroq quyilgan, ya'ni sifat nazoratida misol uchun yaxshi yetarlicha e'tibor berilmagan, o't ketib qolgan, o'sha narsani ko'rganda iste'molchi telefon qiladi. İstemalçı telefon qilganda borib biz uni sotib olamiz. Ya'ni u suvni o'rniga ko'proq suv berib turib bo'lsa ham, u narsani o'zimiz sotib olib, zavodga qaytib jo'natamiz. O'zimizni kerakli o'rganadigan tahlillarimiz bor. O'sha suvni ishlab chiqarishda kim qatnashgan bo'lsa, o'sha har bir lokatsiyasi bo'yicha topib olamiz uni, kimda xato bo'lganligini, uni o'sha ustida ishlaymiz. O'sha holatlarda biz qaytara olamiz, lekin massiv qanaqadir bir nima bo'lganda biz uje ya'ni qarang, zavod bor, distributor bor, ana undan keyin keyingi o'rtadagi sotuvchiga boradi. O'sha tsepochkada biz oxirgisiga ta'sir o'tkaza olmaymiz. Distributorga ta'sir o'tkazib, cheriz distributor unga o'tkazish unaqa qilsak bo'ladi, distributor ham bu narsaga tayyor, agar do'kon bu narsani qaytaraman deb. Lekin do'kon unga sotib olgandan keyin, ya'ni konechni potrebitelga sotib olgandan keyin do'kon qaytara olmasa, hamma tsepochka buzilib ketadi. Odatda do'kon faoliyatini oxirigacha shaffof qilmaganligi uchun bo'lib chiqadi bu narsa. Ko'p anaqa bo'lgan, bir kun Amerikaga birinchi borganimda O'zbekistonda biz unaqa anaqa suv ichib o'rganmaganmiz, bezgaz. Endi mana bu keyin nimadan keyin kirib keldi. Faqat gazli ichib o'rganganmiz-da. Amerikaga bordim, bir kun rosa ko'p gazli suv oldim. Qarasam, o'tga boraman, gazli suv topolmayman. Bu do'konga kiraman, gazli suv topolmayman. Shu bosh borgan paytlarim. Keyin bitta kirsam, bittasida o'sha turibdi, club soda deb qo'yibdi. Voy dedi, mana bor ekan-ku. Hammasini oldim polkasidan. Olib kelib kassaga bordim-da, kassirimda, menga qarayapti, suvga qarayapti. Menga qarayapti, suv. Keyin menga aytdi-da kassir, aniqmi sen gazlangan suv olyapsan dedi menga. Aniq edi, aniqmi sen gazlangan suv xorosdan sen gazlangan suv olyapsan, noto'g'ri suv olib qo'ymayapsanmi dedi. Keyin mana unga hayron bo'lib qaradim-da, u nima demanda, ha men gazlangan suv olaman, bo'ldi dedi. Keyin aytdi, bizda ko'proq bunaqa katta ko'proq suv oladiganlar, oddiy suv olmaydi. Shuncha xato qilib qo'ymayapsanmi deb aytgan qoldi. Anaqa qilyapti-da bu, ya'ni antisipet qilyapti-da, muammoni oldini olib qo'ymoqchi edi. Olib qo'ymoqchi. Bu narsani aytganim, bir kun qisqa qilib aytib beraman, endi to'liq aytmayman. Keyin ishxonam chiqdim, endi o'shanda anaqa edim, menimcha gamburger olib, bitta kola bilan maza qilib ichaman dedim-da, nimaga kirdim-da do'konga. Kirib bitta blok yedim, kolani oldim, uyga ketdim, bordim. Shuni ochsam, kola gaz yo'q-da. Coca-Cola'da gaz yo'q. Ay, devam. Endi menga ani qolganini qizig'i yo'q. Qanaqa uni? Bunda shunday sezon sal yumshoq turibdi-da. Keyin zapravkalar hamma yo'q-da, zapravkada ichida do'koni bor. O'sha anaqani yemadim-da, o'sha kola bilan nima qilib ko'p chiqib, muzdek xaladinidan kolani oldim, yaxshi keldim. Keyin endi biz o'zimiz ham shu sohada bo'lgan uchun mijozlarning fikri bizga muhim-da. Kimdir yozib, kimdir yomon, nol, minus berib olsa ham biz xursand bo'lib ketamiz. Chunki bor, chunki shu narsani berdi, biz endi ishlay olamiz-da. Keyin xullas o'tirib to'xtadi-da, men o'zim ham qancha odamlardan so'rayman, iltimos fikringizni bildiringlar deyman. Keyin o'zim ham vaqtimni ajratdim-da, men shunga fikrimni bildirib yubordim-da, saytida nimasi bor. Kirdim, mana shunaqa vaziyat bo'ldi dedim. Endi menga u misol uchun qaytarib olib borishni o'zini yigitni ko'lani. Men o'sha maqsadimga erishdim, ko'lani oldim, ichdim, ketaveraman, bo'ldi, keyingisiga yana olaveraman. Men yozib yubordim. Xullas ko'p vaqt o'tmadi, u bo'ldi, bu bo'ldi, Coca-Cola'ning o'sha regionda vitse-prezidenti telefon qildi.
شون سیز کانتکل بودن، سعی علاقه چیکسه بودن، واقعا کازاله من قسم آنکس موت کیتام مخند. ای او معنی می ندارد چه لیبل دارد؟ سام بزنه شو محصولاتون رو زیت کنینگه، بذار باردیک، خلقتشون هم مامان بار، خیلی مثلا آنچه شغل کردی، کوکو پخت ماستن، اونجی چک کرد کوکو دادن، 500 دلار چک. شو ایشی. شو نرسانه ایت کنیم چون، من سعی 500 دلار چک. بذار بگم من خالد، بذار بگم ای استعمالش لرمز بزن خورمت قلب. شو نرسه مثلاً شو ایتمو باید سو کریگیدن کره کامرا کیلیه تلفن قلشته هر بیت چکیت که دنوم میبار تلفن قلشته من ماشنا ماشنا که خالد یا بو خطالیک یا بو پدیل که کیسه بر بولیش ممکن دیش کنده او تلفن منده تورده اون نرسه گی جواب بیردیک سرازو جای باره آنالشتره من اقلدیک او سونه آلب اورنیگه من اقلب qarab chiqdik, qarab chiqsak, holat nimada, user feedback ba'zi muhim narsa. 3-chi smena endi ishga qo'yilgan payt bo'lgan. 3-chi smena endi ishga qo'yilgan payt bo'lgan. Kontrol kachisida o'tiradigan bola ertalab ham ishlaydigan bo'lib chiqqan. Ish uchun kechqurun ozgina vaqt ko'zim nima bo'lib qolganda, liniyaning tezligi katta. Shu bir marta ko'zini yub qo'yganda ham bitta suv o'tib ketadi-da. O'sha o'tib ketib qolgan. Undan keyin hech kim buni misol uchun uchali tekshirmaydi. Undan keyingi turadigan kontrol kachiti boshqa parametrga e'tibor beradi. Uje suvni parametri balandligiga e'tibor bermaydi. O'sha narsani aniqlashtirganimizdan keyin o'sha paytda chiqqan hamma suvni tekshiringlar, auditini qilganmiz, joy-joyiga qo'yib, keyin nima qilganmiz, bu haqiqatdan bor narsa. Kuchli narsa deb avval, chunki baribir xolisizmi, xolamisizmi, sizni mijozingizni fikri hamma yoqqa tarqaydi deyman. Men oddigina kolan etbergan etberotsam yoki boshqa nimani aytsam, nechta odam eshitadi 50 ta 100 ta deb. Bal xolisiz xolamisiz ta'sir qilib qo'yasiz. Kim biladi? Buni statistikada qaraydigan bo'lsak, bitta loyal iste'molchi maksimum 6 ta odam olib keladi. Bitta negativ iste'molchi yo deganda 30 tasini yo'qotib yuboradi. 5 barobar ko'p. Boyga bitta do'kon oxiridagi savolimizda mana bitta case bor edi. Konechniy do'kondan suv oldik, siz aytayotganingizdek, nima deydi, limonli suv olib qo'ydiz-a, 4 tonni keyin. Xo'p, men B2B segmentda bo'lganligim uchun men bitta narsani kesin aytib o'tmoqchimanki, bizda pul vazvratini aytib bormoqchiman-da, konechniy anaqa holatda. Misol uchun, bir xil holatlar bo'ladi. Misol uchun, naqd pul to'lagan, uni siz 100% inkassatsiya qilasiz. 100% inkassatsiya qilganingizdan keyin men do'kon holatidan turib aytib bormoqchiman-da bu tarafini. 100% inkassatsiya qilasiz, u shotingizdagi bankdagi shotingizga borib tushadi u. Ertasi kuni klient kelyaptida, o'sha mijozimiz kelyaptida, например, menga mana mahsulotingiz yoqmadi, pulimni qaytarib olsam bo'ladimi deyaptida. Uni yo'li bor, uni yo'li bor. U nima qiladi desangiz, bitta nima deydi, karta raqami bilan nima yozib beradilar, vazratnik, obratni qaytarib berishligi uchun. Omonatlarni i u narsani biz bankga taqdim qilamiz, u bank orqaga o'sha kartaga pullarni qaytarib beradi. Nega deydi, men senga naqd berdim, sen menga naqd qaytarmayapsan. Mana kassada puling bor-ku deydi. Biz u boshqa mijozniki, boshqa barkod bilan yoki boshqa anaqa bilan sotilgan narsani pulida. Uni sistemani buzib bo'lmaydi-da. Shu holati ham bor-da. Mijozlar ham shu holatda to'g'ri tushunishligini tavsiya qilgan bo'lardim. Uni almashtirib berish bor. Almashtirib berishda muammo yo'q. O'rniga o'rin almashtirib bersa, u artikuldan bu artikulga o'tkazib qo'yish sistemada muammo yo'q. CRM sistemasi bo'ladimi, Adinis sistemasi bo'ladimi, boshqa sistemalarda ham muammo bo'lmasa kerak deb bilaman. Lekin obratni qaytarib pulni qaytarib bersin degan holatda, uning uchun siz aytganingizdek, men 2 million pul uchun aniq yozamanmi deydiganlar bor-da. Menga qaytarib ber deydi-da, jahl bilan qilishadi. Siz aytganingizdek, boygan 30 ta odamga ta'sir qilmasligi uchun qaysidir o'zini ustida ishlayotgan korxona aniqi bo'lsa, biz ko'p keslar bo'lgan yonimizdan beramiz-da. Mana bo'l, avvaling deb o'sha pulni o'zimiz kartamizga tushirib turamiz. Endi u bankda sal nidruzmeni bo'ladi, tushuntiramiz, boshqa qilamiz. Chunki yoki uni prodaja hisoblaymiz-da, u mahsulotni olib o'zimizga olib qo'yamiz-da. Uje Newton ketib qoladi u mahsulot. Shuna holatlari ham bor, imni konechniy magazin do'kon holatlarida ham, ularda ham onson emas demoqchiman-da sizga. Kirganda menga e'tibor bermadi, bu yomon do'kon ekan, bu bunaqa ekan deyishdan oldin ham bunaqa tarafi ham bor. Shu joyda o'zi onlayn xizmat qiladiganlarda marketing byudjetida shu narsa qo'yiladi.
Ya'ni Refundlami? Tashqari работа с возражениями anaqasi bor. Ana klient oldi, nedovolni klient. Keldi, yo pulimni qaytar deydi. Yo bir narsa qil deydi. Unga uchishichini priz berish mumkin. Ana bular aytdilar, hozir 500 dollarlik voucher berishdi menga deb. Ya chek berdi u, men kesh qilaman. Da, bori, buni yechib olishingiz mumkin. Biror joyda ishlatasiz keyin. Voucher bo'ladimi, qanaqadir priz bo'ladimi, sovg'a bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? O'sha narsa byudjetning ichida bo'lish kerak. Siz hamma rahbariyatni bezovta qilib, o'sha paytda mana qilib bo'lib qoldi, endi nima qilaman emas. O'sha narsalarni oldini olib, misol uchun oldingi tajribalardan kelib chiqqan holatda bu narsa bizga qanchaga tushishi mumkin, o'shani qadriyatini chiqarib turib, unga yetarlicha bitta byudjet ajratiladigan bo'lsa, siz o'sha byudjet doirasida ish amalga oshirasiz, ya'ni menejerlarga ham osonroq bo'ladi. Har safar shu muammoni rahbariyatgacha ko'tarib nima qilaman deb. Chunki u yilda bir marta buni tasdiqlatib oladi. Mabodo shunaqa keyslar bo'ladigan bo'lsa, mana shu byudjetda ishlataman deb nima qiladi va u o'sha klientni loyalnessini saqlab qolish uchun degan joyda byudjetda turadi. Shunda. Endi men bu aytyapsizku, mana klient ko'p hollarda unga qizig'i yo'q-da. Siz qonun qoidangiz i bizda shunaqa reshenyalar qilishga harakat qilishimiz kerakki, maksimalni klient obora bo'lishi kerak emas-da. Chunki birinchi o'zi obora qilib bo'ldik uni. Noto'g'ri narsa berib obora qilib bo'ldik. Undan keyingi obora uje anaqa sadoqatlilikni yo'qotadigan obora. Siz pulingizni qaytarib ham berishingiz mumkin, xatini ham yozib berishingiz mumkin. Deydi-da uje. Shu bilan qaytib kirmaydi. Shu qaytmaydi. O'shaning uchun mana chet davlatda bu bizada ham qilinadi. Men uchun muammoni yechimi ham bor, biroq qilinmaganlar ko'p, qilmagan joylar ko'p deb o'ylayman. Debit kart bilan kredit kart bor, naqd bor. Debit kartdagi pulingiz, naqd pulingiz bir xil. Ya'ni u kartdagi pul boshqa, bu yerdagi pul boshqa emas. Faqatgina kredit kartada boshqa, chunki kredit kartada sizga to'lov qilsa, siz naqd bera olmaysiz. Uni qaytarishingiz kerak, o'ziga obratni qaytarish kerak, chunki u yerda anaqa protsenti bo'lishi mumkin uni. Har xil anaqalari bor-da. O'shani oddiy savol so'raladi. Savol ham so'ralmaydi. Na sistemada cheki bo'lsa, na xaridi qaysi kartadan to'lagan bo'lsa, o'sha aytadi o'zi, yo'q kredit, yo'q debit deydi. O'shani hattoki aytishadi, kartangizga qaytarilyumi, naqd beringlarmi deydi. Debit bo'lsa, yo kartangizga qaytarib qo'y deydi, chunki ular naqd ko'tarish xohlamaydi chetda. Kartaga qaytaradi. Kredit bo'lsa, absolyutni kreditni kartaga qaytariladi-da. O'shaning uchun agar ba'zi bizda bozor hali anaqa juda ham raqobat bardosh emas-da bozorlarda. Raqobat hali u darajaga chiqqani yo'q. Hattoki raqobatli bozorlar ham unchalik raqobatda emas-da hali. O'shaning uchun bizga aytayotgan narsalar qanchalik muhimligini tushunib, bu narsalarni hozirdan yo'lga qo'yib borgan korxonalar ertaga boy aytgan gapingizdek kuchliligini saqlab qolgin deysiz-u, saqlab qolish ham etaplari bor-da. Qastur etaplarda yurishingiz kerak-da har doim. Chunki ertaga bu etaplarni mijozlarning muammosini hal qiluvchi etapni chet davlatlari yo'lga qo'yib olgan-da. Ular shu bilan kiradi, kirsa. Ya'ni o'sha muammoni hal qilaman, mijoz muammosini hal qilaman deb kiradi-da. Bozori keyin hal qilib, bozori biladi, o'rganadi. Bozorda, misol uchun 30% to'yinibdi bozor. Bizani maqsadimiz 70 gacha chiqish, 70 dan to'yingan bozorga biz kirmaymiz deb turib hammasini qiladi, ko'radi, ketdi. O'shaning uchun kim bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi biznesdan qat'iy nazar, agar biz o'sha mijoz men shu yerdan mahsulot olsam, yo shu yerdan servis olsam, bilamanki defekti bo'lib qolsa hal bo'ladi ish degan narsani qo'yib berishimiz kerak. O'zingizda ham bir marta Dexda case bo'lib qoldi, juda katta. Men o'zim o'sha yerda turdim, aytaman. Case bo'lgan, bularda qanaqadir muammo bo'lgan, endi uni ichiga kirib o'tiramiz. Lekin o'sha muammo hal bo'lgani uchun haligi odam qaytib kelyapti-da. O'zi ham aytyapti. Muammo ham bo'ldi deyapti, lekin bilaman hal qilishini. Hal qilishini bilaman. O'shani mayli endi aka, uzr, keyin safar yaxshi qilib beramiz demayapti-da. O'sha bo'ldi, bugungi muammo bugun yechamiz shuni deyapti. Agar anaqa qilmasanglar, qarshi bo'lmasangiz savollarga qaytamiz. Bu yerda yana savol Sherzoddan kelibdi. Magazinda joy qay darajada yuqori o'rnini egallaydi deb yozibdilar. Bunga endi baribir to'xtalib o'tdi. Agar xohlasangiz savol berishingiz mumkin. Bular magazindagi joy sotuvga qanchalik ta'sir qiladi? Juda katta ta'siri bor. Menimcha ham shunaqa deb tushuntiryaptilar. Magazindagi joy qay darajada yuqori o'rnini egallaydi? Sotuvda agar hisoblaydigan bo'lsak, albatta mijozni ko'zini o'rmaydi bo'lish kerak mahsulotimiz. Va har bitta mijozni o'zini o'rtacha bo'yi bor. Bolalarniki masalan, pastki polkalarda shokoladlar, kinderlar terib qo'ysangiz, sotuvi zo'r yuradi. Uni bu chunki uni bo'yi shu atrofda. Lekin kattalar oladigan narsalarni o'sha pastga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, u olimga qolib ketishi mumkin. Shuning uchun o'sha narsadan kelib chiqiladi
va do'konga kirganda odam har doim o'ng tarafga birinchi qaraydi. Bu shunarga ham e'tibor qilish kerak. O'ng tarafga qaraydi, bu. Mana Shuhrat Nazarovdan savol tushibdi. Marketing strategiyalari faqat YouTube chiqishga asoslanish kerakmi yoki aniqroq aytganda ikki tomon uchun foydali bo'lishini ta'minlash kerakmi debdilar. Ha. Hozir win-lose, win-win strategiyasi haqida gap ketyapti. Agar marketing to'g'ri ishlasa, 3-chi win ham qo'shiladi. Ya'ni win-win bu ham klient, ham kompaniya bu narsadan rozi. 3-chi win jamiyat qanaqadir manfaat olish kerak, umumiy jamiyatga ham manfaat bo'lish kerak. O'shanda marketing kuchli bo'ladi. Hal etganlaridek kompaniyani corporate responsibility deydi. Ya'ni mas'uliyati ham bor umuman jamiyat oldida. O'sha narsa ham bo'ladigan bo'lsa, 3-ta win bo'ladi bu yerda. Haligi mehmonxona keysidan xulosada bu ham. To'g'ri. Ya'ni ko'pgina savollar, yana qaytarilgan savollar ham bor bu yerda. Keyin yana Shokir Yakubov, katta rahmat. Shokir Yakubov juda ham anaqa e'tibor bilan ko'rayotganlar, aktiv bo'layotganlarga katta rahmat. Ularning yana bitta savollarini men o'qib eshitiraman. Marketologlar uchun KPI'lar berish qanchalik to'g'ri? Agar xato bo'lsa, qaysi motivation harakatlar muhim? Team buildingdan tashqari deb yozib turadi. Shu KPI qanchalik muhim va qanaqa KPI'lar joriy etilgan, etilish tavsiya qilasiz? Qo'shimcha qo'shib olsakda. O'zi sotuvni planiga chiqishdan tashqari brand awareness bor, KPI sifatida qo'yiladigan brand trust bor, brandni bilish bor, brandga ishonish bor. Brandni bilish reklamani ketidan bo'ladigan bo'lsa, brandga ishonch o'sha qo'shimcha servislar, uni kutganidan ko'ra ko'proq narsa berishingiz shu narsalar bilan bog'liq bo'ladi. Bozor ahvati, boshqa shu sotuvdagi hamma KPI'larni bu yoqqa ham bemalol qo'yiladi va shu marketingga bog'liq bu yerda ROI hisoblanadigan cost per click o'sha hammasi baribir KPI bo'lib qo'yilaveradi. Masalan, bizda marketingga xarajatlarni hisoblayotganda shu chuqurlashib detal analiz qilinmaydi. Bizda ko'pincha mana reklama kanalini umumiy summasiga qarab baholayveramiz. Masalan, televideniyada reklama qilish 50 million. Telegramda reklama qilishingiz, yoki Instagramni kimdir sahifasida reklama qilishingiz, aytaylik 5 million. Qaysi biri effektivniroq, qaysi biri yaxshi ekan desa, ko'pchilik Instagramni qo'raman, ko'p odam ko'radi deb o'ylashi mumkin. Lekin shu out of the reach hisoblaydigan bo'lsak, umuman nechta odamni qamrab oldik bu odamni sahifasidan va televideniyadan deb hisoblaganda bitta kontaktni narxi bor. Ya'ni bir marta ko'rgan odam bitta kontakt deb hisoblaydigan bo'lsak, uni narxi bor. Uni narxi nuqtai nazardan hozirgi kunda televideniya baribir arzonroq. Lekin televideniya beradimi shu kontakt nechta kontakt bo'lganligini? Hisoblari bor, hisoblari bor. U to'chni emas, lekin promijutkni hisoblari bor. U narsani reklamni kompaniyalar, bu narsani TV reklama bilan professional shug'ullanadigan kompaniyalarda albatta bor. Agar u o'rtada turgan buyer bo'ladigan bo'lsa, balki bilar, balki bilmas. Lekin professional kompaniyalar albatta biladi buni va iste'molchi kim? U misol uchun bizga viloyatdagi iste'molchilar qiziq bo'lsa, ko'proq televideniyada haligacha agar bizga yoshlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramda. O'sha har bir soniga qarab cost per click, keyin shartnomaning narxi chiqadi oxirida xullas. O'sha klikdan keyin engagement bor, engagementdan keyin ana nima bor, obrashenie bor, obrasheniyadan keyin kelishuv bor, kelishuvdan keyin to'lov bor. O'sha to'lovgacha marketing xarajatlarini hisoblab chiqsangiz, o'sha kontraktda sizni marketingdagi xarajatni narxi chiqadi. Masalan, siz 200 million pul sarfladingiz. 200 million pul sarflaganingizda 2000 ta odam ko'rdi. 2000 ta odamdan 100 tasi reaksiya bildirdi. 100 tasidan bir 50 tasi bilan kelish oldingiz, 20 tasi pul to'ladi. O'shanda siz 200 million pul sarflab 20 ta kontrakt oldingiz. O'sha 20 ta kontraktingiz 200 milliondan ko'pmi, kammi? O'shanga qarab keyin siz marketing effektiv bo'ldimi, bo'lmadimi deb hisoblaysiz.
Benim hazırki savollarını sal başkaçara açındım. KPI digende, köpçeliği KPI'yi pülge takıydı. Misal için, bonusun çastiz var, misal için işhanede fikseyiz var, bonusuz var. Doğru. Ben şuna açındım, marketolog bonus alış gereği mi, yok mu? Agar kampanya yaxshi ishlatgan bo'lsa, olish kerak. Hamma olish kerak. Hamma bonus olish kerak. Chunki to'g'ri ishlayotgan kampaniyaning sistemasida shunchaki fiksirovni rasxodlar bo'lmaydi. Chunki bir payti kelganda kampaniyada ishlayotgan marketolog o'zi qilayotgan mehnatiga yarasha ko'proq olishi mumkin edi degan xayol kelib qolsa, u kompaniyadan ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Agar uni KPI'lari bo'lgan bo'lsa, men harakatimga yarasha olayotgan ekanman degan o'zida nima bo'ladi? Ko'proq ishlasam ko'proq olar ekanman degan ishonch bilan yana dalcha ishlayveradi. U motivatsiya ham berishi mumkin, demotivatsiya ham berishi mumkin. Shunisi bor-da. Bu to'g'ri tuzilgan bo'lsa motivatsiya, noto'g'ri tuzilgan bo'lsa demotivatsiya demoqchi. Zo'r. Endi uni katta anaqalarga ham bog'liqdi rahbarlarga ham. Masalan, shu budjetlarni tayyorlaganingizda o'zi ko'pchilik muvaffaqiyatga sabab bo'ladigan budjet tayyorlab kiriladi, ko'p qoldi. Masalan, menga deydi 1 million bersang, unda o'qib tashlayman deydi-da. Lekin shu narsani men 500 ming bilan qilib beraman. Uni uchun menga anaqa kerak degan narsani ko'pchilik qilmaydi. Mana biz o'zimizdan budjet tasdiqlayerdik-da ishxonada. Yo'q-da. Ko'rardik. Ular bilardi, men bizga budjet kiritganda hozir budjetim mana qabul qilinmaydi. Premierda men bunchaga tushirib olaman, ular ham bu yerda ham strategiya o'yin bo'ladi departamentlarning ichida. Har bitta departament kiritganda yoki restoranimiz kirardi, misol uchun buni kostini tushirish, buni kostini tushirish bo'yicha nimaga qimmatligini qimmatlashib ketishlarigacha anaqa qilib kirishadi-da, bu yerda sabablarini-da. Agar bu yerda o'sha rahbarni o'rni juda katta, bu narsalarga e'tiborli bo'lish, komandani ishlash jarayonlarini ko'rish, ularni nima joyda o'smayotganini his qilish, o'sha o'stirish uchun kerakli bo'lgan o'quv jarayonlariga uni qo'shmaslik, mana shu budjetlardagi kamchiliklarni ko'p olib keladi. Masalan, agar faraz qiling, siz marketologsiz, 10 yil oldin marketolog bo'lib boshlagansiz. Mana sizga aytib berasiz, oddiy billboard masalasida, u marketolog o'zini ustida ishlamagan bo'lsa, billboardni yana taqdim etadi-da. U billboarddan kelayotgan nima kam bo'ladi. Mana hozir qo'yilyapti-ku, mana 30 sekund, 5 sekund de. Kim qanaqa nimaga ishlash kerakligini to'g'ri qo'yib berish kerak-da. Mana 30 sekundlik billboard, hozir o'sha digital billboard nimaga kelyapti, qarab ana qilish kerak. HR misol uchun nimasi bor? Agar hamma budjetni to'g'ri qilib bera olmasa, hammasi bir-biriga ta'siri bor-da. HR dan berilgan KPI marketing bo'limidagi bolani nimasini demotivatsiya qilib qo'yishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Agar uni budjetni to'g'ri tasdiqlanmagan bo'lsa. Bu narsalar juda katta mavzu-da, agar bunga ichi. Endi hozir marketologlarda mana hozir tendensiyalarni ko'rib, qarab borursiz, umuman xalqaro kompaniyalarda marketologlar o'zini ishlashi uchun ham KPI qo'yilgan. Ya'ni nechta bir yil davomida nechta konferensiyada qatnashdi, treninglarda qatnashdi, qanaqa yangi navikla o'rgandi, o'shani ham qanchasi kompaniya hisobidan, qanchasi o'zining hisobidan bo'lish kerak belgilanadi. Endi misol hozir mana Infactor bor, Big Data ochildi, yana boshqa joylarda odamlar chiqib o'zini nimasini ko'rsatib, tajribasi bilan bo'lishib, treninglar o'tib, opt almashib o'tiramiz. Hozir ham mana yakshanba bo'lishiga qaramasdan birga o'tirib, mana suhbatlashib, mana bolalar rivojlansin, o'rgansin, nima qilsin deb turib, mas'uliyat qilyapmiz-da. Lekin ko'pchilik kompaniyalar bu narsani bekorga vaqt sarflash deb qabul qilyapti, afsuski. Bu narsaga ko'proq e'tibor berish kerak, chunki qancha ko'p konferensiyaga qatnashsa marketolog shuncha yaxshi networking bo'ladi. Boshqa odamlarda pul bilan bitmaydigan joyda networking bilan bitirishi mumkin bo'lgan yoki arzonroqqa bitirishi mumkin bo'lgan variantlari, kollaboratsiyalarga har xil takliflar chiqadi. Xullas, gorizontlar ochilib boraveradi. Biz bir kun ishxonada marketing yo'nalishida o'tiramiz, budjetlarni muhokama qilamiz, hamma top liderlar anaqalar. Bu yerda ketyapti, marketolog, direktor of marketing etyapti, corporate etyapti, yaqinda deydi, Google algoritmida o'zgarish bo'ladi, SEO algoritmida o'zgarish bo'ladi deydi. Shuning uchun bizani mana bu budjetimiz ma'mursa o'sish kerak. Undaq aytib beradi. Hattoki shu odam marketolog sifatida, corporate bizani marketologimiz sifatida shu bizani har bitta qilayotgan, olayotgan Google SEO juda ko'p anaqaga SEO qilardik. Keyin meta search bor, unga pul tikardik. O'shanda bu yangiliklarni o'qib kelgan, network kuchli, Google da ishlaydigan mana bizlar bilan Google accounti bor, masalan keladi mehmon, xodimlar kelsa turadi, o'shalar bilan lunchga taklif qiladi. Chunki qani nima sanda o'zi kompaniyaning ichida nima bo'lyapti bilish uchun marketologimiz uni katta korporativ nimasini chaqirtiradi.
u gapirib o'tirganda yaqinda men naqa bo'ladi yoki men naqa narsaga e'tibor beringlar deyapti-da, i bu uju shanga tayyorlanib boryapti. Agar siz unga oldindan bilmasangiz, networkingni to'g'ri qo'ya olmasangiz, marketolog kelayotgan ma'lumotlarni yaxshi ola olmasa, unga kuchli bo'lgan ma'lumotlarni, bu har doim trenddan keyin yuradi-da. Kimdir nimadir ochib beradi, bu o'shaning orqasida yuradi. O'shaning uchun kompaniya nimasi o'smaydi. Biz trendsetter bo'la olmaydi-da. Trendsetter bo'la olmaydi-da. O'shanga ko'pgina nimalarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, rivojlangan kuchli kompaniyalarni har doim webinarlarda, har doim anaqalarni aytib beradi, aytib nimalarni chaqiradi. Ularda hattoki shunaqa bo'lim borki, tashkil qilinganki, kuchli mutaxassislarni podkast qilish uchun chaqirtiradi. Nimaga u narsani qildirtiradi? Avvalambor korxonani anaqasini yo'lga qo'yganda, mana sizni chaqiryapmiz, kimdir agar bilsa, siz mana sizdan chiqayotgan ma'lumotni analiz qilishi mumkin-da, siz sohangizdan. Bu nimaga e'tibor beradi? Bu bolani fikrlash qanaqa? Buni sizni fikrlashingizdan qarab marketing qayerga ketayotganini bilsa bo'ladi. Siz raqobatchisiz. Bu bola nimaga ko'proq fokus beradi? Bu analiz, analitikani zo'r tushunaman deb, yaxshi ko'raman deb boshda aytdingiz-da, siz men ko'proq analiz qilishni xohlayman degan narsani aytdingiz. Inson ko'proq kuchli tomoniga komfort berib qo'yadi-da. Albatta. Komfort berib qo'yadi. O'shnaqa bu to'g'risida ko'p anaqalar ham bor, nimalar o'qotilgan. O'sha siz aytganingizdek, Baxtiyor aka aytganlaridek qo'shilamiz. Bu yerdagi har bitta olinayotgan ma'lumotga siz nechidir umringizni ketkizgansiz. Siz qancha 12 yillik mana tajribangiz bor. Masalan, men ham uncha-muncha Amerikada masalan 16 yil yashagan bo'lsam, berilayotgan ma'lumotlarni o'zini olib tahlil qilgan, faqatgina menimcha bu anaqa foyda keltiradi, chunki buni eshitmasdan turib, anta o'yin o'ynab o'tirishingiz ham mumkin. To'g'rimi yoki boshqa narsaga vaqt ajratishingiz mumkin. Agar ko'pchilik vaqtimni men ko'p aytaman shunaqa insonlarga, deydi bu safsata deydi. Men aytaman, bo'pti deyman, seni kalendaring bormi deyman. Ko'p odamlarga anaqa kalendaring bormi deyman. Nimaga deydi? Mana menda misol uchun Google kalendarim bor masalan. Mana kundalik kalendaringda nima bor sani deyman. Mana bu safsata deyman. Nima kalendaringga yozilgan deyman. Mana shu kalendaringda shu yozilgan narsalar bo'yicha nimani qilding? Ana nima bor-ku? Zo'r bitta nima bor? Hammalar anaqa inson mana oddiy misolda bu kerak emas ko'rsatuv deyapsiz-da. Xo'p, mana shu kerak emas ko'rsatuvni ko'rmasligim uchun nima qilishim kerak degan savolni berginda, yozib ko'r. Televizor ko'rishim kerak, o'rtog'im bilan choyxonaga borishim kerak, hammasini yozginda. Keyin buni munaqachasiga solishtirgin degan anaqa bor. O'zi odam ham ana aytadi-yu, men effektiv bo'lmayapman deydi. Effektiv bo'lmasliging uchun nima qilishing kerak? Shuna spiskasini yozgin. Aytiladi. Ha, spiskani yozganingizni bilasiz. Kech turdim. Abedni kech o'tkazib yubordim-da, soat 4 da abed qildim-da, 8 da ujin qildim. Uje siz og'irlashdingiz-da. Men mana shunaqa narsalarga nima qilish kerak? Chunki bu yerdan olinayotgan ma'lumot, aytgan kitobingizni kimdir bilmadimi, shu kitob o'qish uje bitta sizga yengil-da. Umid qilamizki, mana shu ko'rayotgan hamma nimalarimizga qisman bo'lsa ham bir ilm bera olgan bo'lsak xursand bo'lamiz. Xo'p, menimcha bugun 2 soatdan oshiq bo'ldi. Sizga ham ko'rishimiz kerak. Shunga menimcha bugun ko'rsatuvimizni yakunlasak, bugun ko'rsatuvimiz va bu g'oliblarni aytishimiz kerak. Menimcha Shokir Yakubov 7tadan oshiq savol bergan ekanlar. Umrlari ziyoda bo'lsin. Bularga menimcha Dex korxonasidan tejnenik hadya qilsak, shukritga siz ham bitta g'olibimizni nomlarini aytib o'tsangiz. Keyin Habibulloh aka. Shokir Yakubov, Shokir Yakubov. Uchalasini ham shularga beramiz. Uchta bo'lish kerakmi? Uchta sovg'amiz bor. Uchta savol beruvchiga. Bitta tanlash huquqiga egamiz. Korxonaning missiya va qadriyatlarini aniqlash siz uchun qiziq bo'lsa, bu yo'nalishda bilim olmoqchi bo'lsa, xudo xolisa CRM temasida maslahat qilamiz. CRM temasida, Bitrix temasida gaplashamiz mavzusida. Bu mavzu ham menimcha juda ko'pchiligiga qiziq bo'ladi, chunki CRM o'rnatgan korxonalar, CRM Bitrix o'rnatgan korxonalar juda ham yuqori natijalarga erishayotganligini sababli biz keyingi ko'rsatuvimizda Sanjar aka ham taklif qilganmiz. Nasirbek Sanjar aka, xudo xolisa birga bo'lamiz degan umiddamiz. Bu haftada ulgurmadilar, keyingi haftada vaqtlari bor, inshaalloh keyingi hafta xudo xolisa ular bilan suhbat o'tkazamiz. Efir vaqtini sal kavr vaqtliroq qilamiz, 2da ila 6da. Keyingi haftamizni aniq vaqtini xudo xolisa kuzatib borsanglar, infaktor rubrikalarini menimcha e'lon berishadi.
bugün ko'rsatuv sizlarga manzur kelgan bo'lsa, bemalol like bilan, dislike bilan baholab o'tirasizlar. Fadilitsa xisaylar, xudo xolasa do'stlaringizga, yaqinlaringizga bir qanaqadir ma'lumot yetkaza olgan bo'lsak, qanaqadir bir foydali bo'la olgan bo'lsak, o'zimiz baxtiyor deb his qilamiz. Buning uchun ustozlarimizga, Hasan aka, Husayn akaga, M-Factor jamoasiga kattakon rahmat aytib o'tamiz. Shuhratga oxirgi fikrlarni bildirsangiz. Habib bloga tashrifingiz uchun rahmat. Yakshanba ko'pincha oila kuni hisoblanadi ko'pchilikda. Shunchalik vaqt ajratib, ilmingizni bizlar bilan baham ko'rganingizga katta rahmat. Sağ olun. Baxtiyor aka, sizga ham katta rahmat. Bu yerdagi jamoadagi hammaga ishlaganligiga rahmat. Ustozlarga katta rahmat. Eng muhimlaridan biri muxlislarimiz shunchalik vaqtlarini ajratib, savollar yo'llab, bizani qiziqib ko'rganingizga katta rahmat. Umid qilamizki, keyingi ko'rsatuvlarimizdan beriladigan ilmlar ham sizlarga hayot deyiladi, o'z o'rningizga ega bo'lishga bir sababchi bo'lib qolsangiz, biz xursand bo'lamiz. Rahmat kattakon hammalarga. Habib aka, katta rahmat. Avvalo taklif uchun, e'tibor, e'tirof uchun katta rahmat. Bir samimiy, chiroyli suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Agar ozgina bo'lsa ham manfaat yetgan bo'lsa, shu hali men 9-sinfimda bo'lgan klik kimdadir bo'lgan bo'lsa, o'sha qarzimni uzgandek his qilaman. Shuning uchun har doim bu narsani aytib charchamayman. Har doim aytaman, ulardan cheksiz minnatdorman. Ismini eslab qola olmaganman. Shu uchun ham bizani ham eslab qolisha olmasa ham, shu aytilgan fikrlar ozgina bo'lsa ham shu marketingga ozgina bo'lsa ham o'zini bir sohasini tanlashida, nimalarga e'tibor berishida manfaatli bo'lgan bo'lsa, o'sha olgan yaxshiligimizni qaytara olamiz deb hisoblayman-da, shundan xursand bo'laman. Uchun e'tibor qilib, shuncha savollar berib, qiziqib qatnashganligi uchun katta rahmat. Kelgusi ishlarda faqatgina omad. M-Factor jamoasiga, Dekus jamoasiga, siz boshlagan avtosalonlarda yoki boshqa bizneslarda ham xudo xolasa O'zbekistonda kattadan katta omad, rivoj tilab qolamiz. Va nima deydi, agar qanaqadir savollar bo'lsa, bundan keyin ham bemalol murojaat qilishadigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam berib, fikr bo'lishga harakat qilamiz. Kuningiz xayrli o'tsin. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, rahmat kattakon. Rahmat, salomat bo'lasizlar. Ko'chada bir gap bordi, yemagan somsaga pul to'lamagan deydi. Bu narsani nisbiy olishadi-da. Soliq masalasida yoki biznes nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, yemagan somsaga pul to'lamaslik, bu yemagan joyda qilmagan ishingiz uchun ortiqcha soliq to'lab qo'ymaslik degan narsaga keladi. Shuning uchun bir boshqa bir tadbirlarimizdan aytgan edik, yemagan somsaga 40% to'lamaylar, qo'shilgan qiymat solig'i to'lamaylar deb. Nafaqat qo'shilgan qiymat solig'i, yemagan somsalar uchun soliq to'lash xohlamasanglar, M-Factor kanalini kuzatib boringlar. Bor bilimimizni, ilmimizni ulashamiz, sizlar uchun doim qayg'uramiz. IT'dagi loyihalar, soha rivoji va uning istiqbollari va biznesingizdagi uning integratsiyasi haqida bilmoqchi bo'lsangiz, M-Factor'ni kuzatib boring. M-Factor'ni ko'rishni yoshlarga albatta tavsiya qilaman, chunki M-Factor'da o'z sohasining eng zo'r mutaxassislari o'zlarining hayotiy bilim va tajribalarini o'rgatishadi. Tanish bilishchilik san'ati to'g'risida ma'lumot olishni xohlasangiz, M-Factor'ni kuzatib boring.